Mayli, qani? Debdi oldik bo'lmasam. Deydi-yu, ijozatiyle bilan shu ozgina taqolsan. Jonimga tegib desa keyin yechib qo'yaman. O'tda siz yalang'och yurgan majbursiz. Anu xotiniga qaravodim, eri menga tashladi deydi, erini o'ldirdim, xotinini zo'rladim. O'zi xohlagandi meni deydi. Razdivalkada ras yechimimiz, ras qarasak hamma erkaklar prям yalang'och kirib ketishyapti-da. Toks baxtga erishdingizmi? O'sha payt kichkina qizchalarga o'xshab vijilab bordi o'sha payt. Yugurib ketdi-da magazinning ichiga. Bu payt boshlashdan oldin qani, ha, davay boshlaymizmi? Davay, ol, qo'y bo'lgandi. Prям rostdan aroq chiqarishgandi. Tuk qo'yishgandi. Qani, hadi bit urishgandi, chuq qilib ichilgandi. Boshladik deganda, brat. Loyihamiz haqida ham ikki og'iz gapirib ketaylik. O'rtoqlar, biz shuncha gaplashyapmiz, mana loyiha qildik. Yangi 3 ta hammuallif bo'lamiz. Sati, Sarvar aka Karimov va men, Laziz. Va har bir mavzuyimizda hozircha rejalashtiryapmiz. Har bir sonimizda turli bir mavzularni olib, shu haqida suhbatlashib boramiz va 3-4 ta sonimizda bir mehmon chaqiramiz. Format haqida ham bir marta adashib ketmasligingiz uchun har doim uchalovimiz bo'lamiz. Tabiiy bo'lsa. Ilohim amin. Ishtiqotsangiz, salomatli bo'lsin. Podkastimiz, suhbatlarimiz bardavom bo'lsin. Oymi Alloh akbar. Rahmat sizlarga. Rahmat. Rahmat. Biz boshlab ketmadikmi o'zi? Ko'zoniga qalay yarashibdimi? Murat. Mayli, qani? Debdi oldik bo'lmasam. Deydi-yu. Telefon qo'yinchakmi? Birinchi marta umrimda syomkaga chiqqanim qanaqa bo'lgandi? Mayli, paka boshlanishidan oldin. Xullas, o'zi yuridik kollej bitirganman-da, keyin yuridik institutga topshirib kira olmaganman-da, keyin bir sababi bor deganman, bekorga kira olmaganman, Moskva deganman-da. Keyin bilan bo'ldi boshqa narsaga topshiraman, boshqa joyga, boshqa institutga topshiraman deganman-da. Do'dirab-so'dirab, u yoq qilib, ish qilib rejissor bo'laman deb teatralniga topshiradigan bo'lganman. Keyin institutga kirganman, u yoq bo'lgandan keyin adam bir kuni kelganlarda, "Manga qarasan, anu sirli soqqadan, sirli sandiqchadan, sirli soqqani olamiz" degan ko'rsatuv bo'lardi, bilasizlarmi? Jumaboy akami bu narsa degan vidushchi. Nechinchi yil u? Endi men institutga kirganman 2006. U prям 90-yillarda ham ijod qilardi u, brat. 2000-yillarda ham qilardi. Короче, shu ishxonamga adashib kelib qoldi degan adam stroy material, shunaqa g'isht-pish mashinaqalar savdosi bilan shug'ullanardilar. Televideniychi-ku deganlar, ha. Sen короче shu ko'rsatuv bo'lar ekan, shu ko'rsatuvga borsang bo'ladi, men aytib qo'ydim, palonchi kuni palonchi joyda bo'lar ekan, kirib sen o'tirishing mumkin, ko'rishing uchun deganlar-da. Gap bo'pti, mayli deganman-da, borganman, borsam rostdan qanaqadir ko'rsatuv bo'layotgan bo'lgan. Ani savol beradi, ikkita komanda javob beradi, takoy. Ani zakovat bilan ikkita komanda bo'lib o'ynaydigan, mana shunaqa bir qanaqadir ko'rsatuv bo'layotgan bo'lganda. Boshlaydigan bo'lishganda, men orqasida narsalar yopib yotiradi, orqada rejissyorskiy pult o'tiribdi, operatorlarga yetadi, srazu bir nechtadir kamera ishlayapti, bir 10 tacha kamera. Endi toza televizionni syomkada. Bu payt boshlashdan oldin qani, ha, davay boshlaymizmi? Davay, ol, qo'y bo'lgandi. Prям rostdan aroq chiqarishgandi, tuk qo'yishgandi. Qani, hadi bit urishgandi, chuq qilib ichilgandi. Boshladik deganda, birat pultga o'tirgandi, men ko'rganman, deganman-da. O'shanda fundamentingiz paydo bo'lgan. O'zicha men doim orzu qilganman bir proyekt bo'lsa-da, boshqa podkastga o'xshab bemalol o'tirib ichib o'tirsangiz podkastda-da, o'shanaqa gaplashib o'tirsangiz. Endi uni ilojisi uchun YouTube o'zi ham bloklaydi, keyin reklama ham paydo bo'lmaydi. YouTube bloklab qo'yadimi? Ha, chekayotganingizni ko'rsa bloklab qo'yadi. Jalq. Sigaretga param shunchalikmi? Anaqani maskachi chiqqan-ku, o'z chakib o'tirgan. Yomon chakib o'tirgan. Masku. Ha, u. Unga mumkin-da. YouTube qiynalib qolsa kerak uni bloklasa. O'ziga zarar. O'ziga zarar qoladi. Malika, kecham o'tgan kunim zo'r anaqa ko'rdim, prikol ko'rdim. Boy ayolmi bir narsa degan Elon Musk oyisini kitobi bor, o'zbekchaga ham tarjima qilishdi, keldilar ham ko'plar. Shu короче, qanaqa qilib millioner farzandni tug'ish haqida men shu kitobni o'qimoqchi bo'ldim degandi. Kitobni bunda olgandi. Birinchi betida birinchi jumlasi, men asar boshlandi. Bundan keyin birinchi jumlasi ota-onamning shaxsiy samolyoti bo'lar edi va biz sarguzash qilishni yaxshi ko'rar edik deb boshlanar ekanda birinchi jumla. Kitob shunday yo'q joyga qo'yib qo'yindi. Shuncha ularga mumkin. Shunchalik boy bo'lgan ekan uni Maskka buvisimi? Oyisi yozyapti, ota-onamiz samolyoti bo'lardi. Beckham hujjatli filmida ko'rganmisiz? Xotini intervyu berib o'tirganda, mana men yoshligim qiyin bo'lgan. Oddiy oiladan chiqqanman degan paytda Beckhamda ishidan eshitib qolganda, nima? To'xta.
Sani maktabdan nimada olib ketishgan? Yo, sani maktabdan nimada olib ketishgan? Rolls-Royce'da degandek. Ana bo'ldi, bo'lmasam do'konga ketgan. O'ylayapsizmi? Rolls-Royce'da maktabdan ota-onasi olib ketarganda, endi Victoria Beckham ham necha bir 75-yillar bo'lsa kerak, to'g'rimi? Yo, bu yoq. O'sha paytda Rolls-Royce degan ekanda, u qisqin deganda. U прям ana bechorani berganda, "Мы выросли в обычной семье, anaqa рабочий klass bo'lganmiz" deb boshlaganda-yu. Kim yordam Beckham zo'r yoqishtirgan. Shunga Twitterda Behzod Hoshim bir yozib qoladi-yu. Anaqa biletlar narxi qimmatlashibdi deb. Shunga o'xshabdi-da. motor bormi o'zi yo'qmi? Biz shunaqa yo'lni biz ham o'ylab mana qilib Yo'q, qoldik. lekin yaxshi o'zi, mana shunaqa bo'lishi Потихоньку kerak. yoqib qo'yadigan bo'lib oldik. Ana podkastlarda yangi mehmonlardan odam ham charchadi. Har safar bir xil odamlar bilan o'tirsam-da, ana bir-birini tushunadigan odamlar bilan bir xil mavzularni gaplashib, haligi vibe bir xil odamlar bilan har safar yangi mehmon chaqirganingizda unga ana moslashingiz kerak. Qiyin. O'shanga Lazzaka bizani bu yerda yig'dilar. Shuncha Lazzakaga katta rahmat. Menga ham juda ko'p odam o'zingizdan bir podkast oching derdi. Endi to'g'risi ungacha o'zim podkast qilishga vaqt yo'q, hafsala ham yo'q edi-yu. Mayli ish bahonada agar Shuni o'zimizga deb qabul qilaveramiz-da. Endi hammamiz o'zimizga deb qabul qilamiz-da. Hamma muallifmiz-ku, to'g'rimi? ijozatingiz bilan ko'ramiz endi bu yog'i nima bo'ladi. Bir 5 ta sonni bir marta mehmon chaqirib turamiz. Ha. Vibe to'g'ri keladigan odammi? Bo'lishi mumkin. Keyin bir pulimiz ko'payib ketsa, bir chet elda chiqib olib turamiz, boya yetkazib tirs urib olamiz-da. Dengiz bo'yidami? Amsterdamga borib. Zo'r ko'masa. Amsterdamga boribmi, Tailandga boribmi? Dengiz bo'yida o'tirib. Axir qaytib kelsa syomka qilinmagan. Haligi samolyotda olingan, borishda, keyin samolyotda qaytishda olingan. Bo'ldi. Endi mayli podkastda qolib ketsak uncha alam qilmaydi. Men bitta sir sizlarga ochaman. O'zbek filmda bitta kino yo'q bo'lib ketgan. Endi ancha yillar oldin bu. Endi o'sha odamlar qolmagan-ku, shuncha aytsam ham bo'lsa kerak. Men bitta kinoni yo'q bitganini bilaman, lekin chiqmagan ham. Yo'q, chiqmagan kinolar unaqalar bor, bo'ladi. Qanaqadir kino olinadi, muayyan bir sabablarga ko'ra kinolar chiqmay qoladi. Unaqa bo'lib turadi. Unda qanaqa bo'lgan? Bitta kino olishgan, plyonkaga olingan, shu 2000-yillarni aytyapman-da men, 2010dan past edi. U payt plyonkaga olinganda, plyonkaga olingan kinoni Moskvaga borib proyavka qilinardi. O'zbekistonda sharoit bo'lmaganda Moskvaga borib proyavka qilib, keyin o'shandan keyin montaj qilinadi, boshqa qilinadigan bo'lganda. Moskvaga bitta odam olib borish kerak bo'lgan. U olib borganda endi komandirovka-ku. Data maza qilib ichgandan просто haligi plyonka tushishlik uchun ikkita chemodanda bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Chunki katushka bo'ladi-yu, bitta katushkada 10 minut material bo'ladi. Unaqa katushkadan kamida 20 ta, chunki proyavka-da u. Просто haligi plyonkani yo'qotib qo'ygan. O'ziga kelganda qattaligini bilmagan, qidirishgan, boshqa qilishgan, qaytga boruvding, qaytda ichuvding deyishgan. Hamma joyda yo biz bilmaymiz bo'lgan. Yo bir hafta qidirishganda, keyin shu bilan shu kino tasavvur qilaylik, o'sha mana kimdir olib ketgan-ku o'sha chimadan. Nima qilgan ekan u odam shu chimadan? Ichgan? Yo'q, o'g'irlagan. U bitta ochganda, bundoq ochganda bo'ldi, tugaydi, quyosh nuri tushadi, kuyib ketadi. Tashlab yuborgan, liboy joyiga musurgan bo'ldi. Mo'j bolalar o'ynagandir, mo'j yana bir narsa bo'lgandir. Ataksi u qop-qorong'i joyda, qip-qizil chiroqda yoqiladi. Yo'q, 2000-yilda ham shuna plyonkaga olingan ekanmi? 2012-yilgacha olingan. Adashmasam, eng oxirgi plyonkaga olingan kino Parizod bo'ladi. Bizada? Aytmagan kinosi 2012-yilda plyonkaga olingan oxirgi kino adashmasam. Shundan keyin plyonka to'xtab, to'liq sifriga o'tganmiz. O'zicha mana shunaqa mana hozir so'rayapsiz-ku, o'sha paytda ham plyonkaga olinganmi deyapsiz-ku. Hayolingizda o'sha yangi zamon plyonkalar yuvib ketgan bo'lsa kerak deb o'yladingiz-ku. Yaqinda yangi trend paydo bo'ldi. Odamlar har xil tarixiy narsalarni sanasini solishtiradigan bo'lib qolishganda. Masalan, yaqinda qaysidir Reels'da ko'rdim. Mayya sivilizatsiyasi hali yo'q bo'lib ketmagan paytda, adashmasam Oxford universiteti uje studentlarni qabul qilib o'qitish boshlagan.
To'g'ri. Chunki Oxford adashmasam 1100-1200-yillarda tamal toshi qo'yilgan, adashayotgan bo'lsam o'zi. Maya sivilizatsiyasi 1600-1600-yillarda yo'q bo'lib ketganda. Anaqaga o'xshar ekanda, Mandela. Effekt Mandelaga o'xshar ekanda. Nimadir bo'lgan deb o'ylaydi. Mandela hamma o'lgan deb o'ylaydi, lekin u qarib, qamoqdan chiqib o'lgan. Masalan, Tayt reklamasida hamma Dmitriy Malaxov chiqqan deb o'ylashadi. Aslida Dmitriy Malaxov o'ynamagan hech qachon. Unaqa bitta ikkita narsalar bor. Monopoliyada monokli bo'larmidi, bo'lmasmi? O'sha. Aytgancha, kinoni yo'qotib yuborishgan deyapsiz-ku. Sarazu xayolimga yaqinda eshitdim men bitta hikoyani. Toy Story bor-ku, Story Игрушек multfilm. O'shani Pixarda bir kuni o'chirib yuborishgan ekan. Butunlay. Уже bo'lib bitayotgan paytida nimadir noto'g'ri komanda terib qo'yishgan ekanda, komandani ko'z oldida hamma animatsiya birma-bir yo'q bo'lishni boshlagan. To'xtatish olmagan, prosta hamma ish yo'q ketyapti. 90% fayli ketdi, o'chdi. Hamma panikada, backup sistemasi ishlamay turgan ekan. O'sha payt 3 oydan beri, 3 haftadan beri ishlamayotgan ekanda. Keyin ularni nimadir qilib, жесткий diskka восстановление qilib chiqarishganda ham hamma fayl уже поврежденный haliga. Biti fayli уже anaqa ishlatolmaydi xullas. 90 million dollarmi? Yo, u исходники bo'lgan, u chiqib bo'lgan, premyerasi o'tib bo'lganmi? Yo'q-da, ishlamayapti. 90 Keyin nima boshqa qilishgan ekanmi, ostrayt qilishgan ekan. 90 million dollarlik proyekt yo'q ketganda, keyin qarashsa, yana bitta ishchi, u anaqa bitta ayol uydan ishlagan ekanda, o'sha payt uydan ishlayotgani uchun hamma fayllarning kopiyalari bo'lgan ekan. O'shanaqa qilib saqlab qo'yishgan. Yo, u xotinga qanaqa qilib ishonib berishgan? Kechagina kim tashadi? Davletov tashadi, ko'rib qoldim anu. Dublajladi, berishgan. Faqat unda og'zini berar ekan xolos. Bilmayman. Endi hozir chunki tarqalib ketish ehtimoli juda yuqori-da. Endi birinchi anaqa olinganda unaqa yuqori bo'lmaganda, chunki ancha eski, 96-97. Siz ko'rdingizmi o'shani? Shu rolikka ko'z tushdim, tushmadimi? Masalan, DiKaprioga yoki Brad Pittga ovoz bersa, misol uchun Rossiyalik qaysidir bitta aktyor beradi doim. Unga faqat o'sha DiKaprioning kinosini og'zini qirqib berishar ekan, dumaloq qilib, qolgan joy qop-qora turar ekan, og'iz bundoq yurar ekan. Anaqa DiKaprioning og'zi yurar ekanmi yoki anaqami? DiKaprio shunga qarab, og'ziga qarab tushirish kerak. Og'ziga qarab tushirish kerak-ku, qolgan filmni umuman ko'rmas ekan u odam, dublajchi. Unga tashib bermas ekan umuman-da. Masalan, Marvel kinolarida ham mana yangi kino olinardi-ku, чтобы nimasi chiqib ketmasligi uchun endi men zo'r paytlarni aytolmanda, Endgame'lar boshqalar paytlarini aytolman. Aktyorlarga ham to'liq ssenariy berilmas ekan. Faqat o'zining replikasi berilar ekan. Bo'ldi, mana aktyor qo'limga olaman, nima bo'lyapti? Men bu daj gapni kimga gapirayotganimni ham bilmayman deb aytadi. Masalan, Человек-паукка Tom Hollandmi deysizmi? O'shanga berishsa, bu Tony Starkga aytayaptimi bu gapni yoki boshqasiga aytayaptimi? Tushunmas ekan. Yomon ekan. Shu darajada bo'lar ekan. Endi u tarqab ketmasin, siri ochilib qolmasin deb. Lekin mana shunchalik sirli tizimni hozir gaplashyapmiz-ku. Umuman mana shu narsaga ahamiyat bermagan bitta rejissyor aytib beraman. Shu Человек-паук oxirgisi chiqdi-ku, uchala Человек-паук chiqqancha. O'shani rejissyori ismi esimda yo'q. Amerikada meni juda ham yaqin o'rtog'im yashaydi 10 yildan beri. Kinoshkolada o'qiydi. NYU ni kinoshkolasida. O'sha yerda bir 20 tami 10 ta o'sha yaxshi zo'r ajralib chiqqan studentlarga shu mana shu rejissyor bilan bir necha vaqt o'tkazgani imkon berishibdi-da. 1-2 kun. Полный so'rashib boshlashdi. Mamad, mana qilgansiz, qanaqa qilib qilgansiz kinoda? Mana montajni qanaqa qilgansiz? Mana qanaqa решение bo'lgan deb so'rashgan ekanda. Hozir ko'rsataman deb noutbukni ochib, proyekt ochgan ekan. Proyekt ko'rsatib o'tirgan ularga. Молодец. Qoyil lekin. Hay. Endi anaqa bo'lib turadi shunaqa narsalar. Masalan, bilasizlarmi yo'qmi? Rassom haqidagi kino bo'lardi-ku. Shuni prям montajniy varianti chiqib ketgan. Bitta assistenti bo'lgan, u assistentni ishdan haydab yuborishgan ekanda, so'kib haydab yuborishgan bo'lsa, jahl chiqqanda kompyuterga prям kinoni chala variantini hardga solganda, keyin uni anaqa qo'yib yuborgan, torrentlarga qo'yib yuborganda, haligacha bor setda shunaqa varianti, anaqa
Marshallishmidi, shunaqa endi rejissyorning ismi, braziliyalik o'zi biratan nimani olgan. Gord bo'lgan olgan rejissyorga. O'sha olgan variantini prям черновой chiqib ketdi. Prям ana Hugh Jackman osmonda uchib yurganda troslari turadi, orqada zilonkalar kesilmagan, ana kassasiga yomon ta'sir qilgan lekin. Yo'q. Ha, chunki chiqib ketgan, rosa ko'p odam ko'rgan, u yoq bu yoq bo'lganda, avlo premyerani где-то bir 1-2 oydan keyin qilish kerak bo'lganda, kassasiga Tezlashtirib bera olmagan ekan. Odamlar ko'raveradi, mana shunaqa chernovoy bo'lsa ham, ana ekranka bo'lsa ham ko'rishar edi bir paytlar, DVD-larda. Vaqt bilan keladi-da, menimcha. Yoki bizda muallif huquqi juda yomon hozir o'zi. Ekrankalar yuvib ketgan. Hozirda почти bo'lib ketdi. Ekranka shu dublyajni nimasi, soxtasi bo'ladi. Xo'p, Akmal bormi sizda? Hammasi? Всё, bo'lmasam. Biz boshlab ketmadikmi? Boshlab ketdik. Siz nimadir demoqchi edingiz-da? O'sha aytgandim. Yo'q. Uzr. Yo, o'xshadi-yu, baribir to'g'rimi? O'xshadi. Normal ketdi-ku. Bo'ldi, unda zo'r. Spetsial tabiiy holatda odam charchadi. Bo'ldi, zo'r. Yo, bu bitta kamerasini endi ko'tarib keldi-da o'shanga. Yo, bo'ldi, zo'r. Nima qilamiz bo'lmasam? Ijozat ile bilan shu ozgina taqosim. Jonim debdisi keyin yechib qo'yaman. Zo'r turibdi lekin, zo'r turibdi. Men o'zi o'ylagandim, agarda qanaqadir mana shu loyihani qiladigan bo'lsak, qanaqadir dinozavrlarni kiyimini kiyib kelsa edi, uni qo'lini o'tirsa. Bo'ladi, dinozavrlar haqida gaplashganmiz, kiyib kelamiz. Dinozavr kiyimida o'tirib gaplashamiz. Yaxshi bo'ladi. Tasavvur qildim lekin. O'zi bitta narsa, mana erkak kishi baribir hamisha har doim qalbida yosh bola bo'lib qoladi deb o'ylayman-da. Men 40 ga kirganda ham, boshqa qilganda ham shu ichimizdagi bolani o'ldirmasligimiz kerak. Ras dinozavr kiyimida gaplashib o'tirgimiz kelsa, qilishimiz kerak. Qonunni buzmayapmiz-ku. Men серьезный bashara bilan o'tirib beraman shu dinozavr. Kulmaysizmi undan boshdan oxirigacha? Siz o'zingizga yaqin как раз bu mavzu. O'zi bugun biz Yaponiyani gaplashmoqchi edik. O'tgan safar biz oshda ko'rishib qolganimizda sizlarning sumkangizni ko'rib qoldik-ku. National Geographic'dan olgan sumkangizni ko'rsating bitta ekranga. Qayerdan oldingiz desak, National Geographic do'konida mana shu Toks baxtga erishdingizmi? Xullas, biz Fariz bilan Yaponiyaga ketyapmiz. Yaponiyaga ketishda shu aeroportga keldik, Koreyadan uchishimiz kerak edi. Koreyaga aeroportga kelgan paytimizda samolyot kutyapmiz dalisha Yaponiyaga. National Geographic'ga magazinni ko'rib qoldi aeroportda. Toshkentdan Koreyaga, Koreyadan Yaponiyaga uchdi. Primoy reys yo'q. O'sha payt kichkina qizchalarga o'xshab vijilab yugurib ketdi-da magazinning ichiga. Ichida yurimiz, va qilib yurimiz, futbolkalar, National Geographic, ryukzaklar, panamkalar. Короче, hamma narsasini olib, hamma yo'g'ingiz unaqa sariq turbuchak qilshagingiz keldi-da, xullas. No, tushuntirmanki, birinchidan qimmatroq ekan. Qimmatroq ekan. Ikkinchidan o'zimga kerakli narsa olishim kerak edim-da. Tak praktichniy, har doim kiyib yuradigan, har doim tutib yuradigan mana shu sumkamni ko'rdim. Shuni sразу o'zimga oldim. Fariz o'ziga oppoq ryukzak olgan. Kirib olib ketadigan. Shu tutmayapti o'sha hozirgi paytda. O'shanda oldim. O'shandan beri endi texnoplov, biz ilmiy ommabopmiz. Men National Geographic'ga har doim havas qilib yurardim-da. Yoshligimda ham dodam anaqa kabinetlar tizzalarga o'tkazib, ularda National Geographic jurnallar ko'p bo'lardi. Tizzalarga o'tkazib, o'sha jurnallarni ko'rsatdilar. Aniqchi bo'lmasa, hayvonlarning rasmlarini, afrikalik qabilalarni anaqa yalang'och yurganini ko'rsalar, sisiya deb kulardim-da. Shunaqa deb anaqa kulib ko'rsatib o'tirarlar-da. O'shandan beri qanaqadir fundament paydo bo'lib qolgan, keyin xolamni yarim oylari Germaniyada yashaydi. Ular chet elga borishsa, kasetada shu National Geographic'ga hujjatli filmlarni olib kelib berishardi. Ingliz tilida yoki nemis tilida bo'lardi, lekin hayvonlar haqida. Men o'shani prosta boshqa tilda bo'lsa ham tushunmasam ham prosta ko'rib o'tirardim hayvonlarga tikilib. O'shandan beri qanaqadir tabiat, ilm-fan, ommabop ilm-fan, mana shunaqa narsalarga qiziqishim paydo bo'lib qolganda, o'yinchoqlarim bilan ham mana hayvonlarning o'yinchoqlari bo'ladi-ku, naborlar, har xil hayvonlar bo'ladi. O'sha hujjatli filmlarda ko'rgan ssenalarimni
o'sha figurkalar bilan qaytarardim-da, masalan, tam sherni o'rtaga qo'yib qo'yardim, qolgan atrofda hamma nima yirtqich bo'lmagan hayvonlar yotibdi, qornini flomaster bilan qizil qilib qo'yardim-da. Tipa sher yegan bo'ladi ularni. Ani hammasini modelировать qilib, qaytarib, o'shandan beri qanaqadir nima deydi? Shunaqa havasim paydo bo'lib qolgan yoshligimdan National Geographic. O'shanga qaqqa bormasam, mashina tutib yuraman. Ayniqsa agarda qanaqadir ekspeditsiya bo'lsa, tam cho'lda syomka qiladigan bo'lsa yoki tam atomniy elektrostansiyani syomka qiladigan bo'lsa, men taqib yurganimda o'zimni haqiqiy qanaqadir ekspeditordek his qilaman-da. O'sha Yaponiya aynan siz uchun bo'pti-da, borsangiz o'sha qiziqishlaringizga ham, yanaqangizga ham to'g'ri kelibdi-da. O'zi nima ish bilan boruvdinglar sizlar? Biza bu barter bo'lgan, shunchaki bitta Yaponiyaga yuboradigan tur kompaniya bizga barter taklif qilishgan. Biza reально borib kelganmiz, pasportingizga viza qildirib beradi, yuboradi sizni marshrut bilan. Borganmiz, reklama qilib berganmiz, rosa kontent qilib berganmiz, ularni eslatib shu qaysi shaharlarda bo'ldingiz? Demak, Tokio, Kyoto, Osakaga bordik. Kyoto eski poytaxt. Eski poytaxt. Vibe ham shunaqa. Ya'ni Tokioga borsangiz, hammasi o'sha animelardagi, kinolardagi такой texnologichniy, juda ham anaqa odamlar ko'p, tirik hayotda. Kyotoga borsangiz, o'zingizni samuraydek his qilasiz. Borsangiz, anaqa bambukli bog'lari ko'p, anaqa qadimiy arxitekturasi bo'ladi-ku. O'shanaqa parklari ko'p-da. Shunaqa. Ko'chalar shunaqa tinch, takoy eskicha uylar, takoy tramvay yuradi. O'shanaqa Buxoro, g'irt Buxoroda. Ichanqala. Unda yurasiz, anaqa naushnikda haliga qanaqadir spokойный yaponskiy muzika eshitib yurasiz, o'zingizni g'irt kinodek his qilasizda. Osaka prosta bozor. Borsangiz, hamma narsa bor, hamma narsa zo'r, arzon, prosta bozor. Unda ham menimcha noli ko'p bizga o'xshab. Noli? 100 mingga ovqatlanib chiqadigan mana shunaqa noli ko'pmi yo unaqa ko'p emasmi? Bilan esimda yo'q lekin. Biz anaqaga Oskaga borganimizda bitta joyga kirdik, rol sushilari bor. Aylanib turadi-yu, bundoq siz oldingizga kelaveradi. Endi 5 kishimizda kirib o'tirdik-da. Qancha qimmat bo'lsa ham biz yutqizmaymiz, chunki biz juda ko'p yeymiz dedim-da, kirib yeb ko'raylik dedi. Endi hozir aytaman, necha puldan tushdi shu $10 to'g'ri keldi bir kishiga. Men aytmoqchi bo'lganim mana $10 bizda 100 ming so'm-ku, 120 so'm-ku. Ularda ham shunaqa yenaga chaqqanda menimcha shunaqa 100 minglar yena bo'lib ketib qoladi. Men uchun eng dahshatli narsa o'sha nimada bo'ldi. O'sha Toshkent bilan tafovut katta emasligida-da. Endi o'sha o'tgan safar gaplashganimizda ham men o'ylardim, oldin eshitganimda bormasam Yaponiya dunyoda eng qimmat joy deyishardi. Shahar eng qimmat shaharlar, qimmat shahar deylardi-yu. Endi to'g'ri qimmatroq, lekin men tushundim, Toshkent ham juda qimmatligini. Masalan, siz kafeni Bredliga kirsangiz, masalan, angliskiy zavtriga olasiz, choy, nimadir olsangiz ham 100 ming so'mdan o'tib qo'yapti-da. 100 ming so'mdan o'tib qo'yapti. U yerda ham shunaqa joyga kirsangiz, shunga o'xshash kafega kirsangiz, $10. Agar Toshkentda bemalol yashaydigan holatda bo'lsangiz, Yaponiya ham unaqa qimmat his qilinmas ekan. Masalan, har xil Shvetsariya, u yoq bu yoqlar, rosa qimmat tuyulsa kerak. Lekin Yaponiya unaqa emas ekan, chunki mana hattoki hozirgi paytda juda ham mashhur krossovkalar bor-ku, Omran. Juda ham qulay, zo'r krossovkalar. O'sha yerda birinchi marta kiyib ko'rdim magazinda. O'zimga $90 ga olganman o'sha krossovkamni. Bu yoqqa qaytsam, istalgan boshqa davlatlarda minimum $200 ga sotilardi o'sha krossovkalar. Ya'ni o'tda bilmayman, birinchi qo'l bo'lganigami yoki bilmayman qanaqadir tariflar bo'lganigami, ko'p masalan kiyim-kechak, o'shanaqa narsalar arzon aslida. Masalan Adidas, Nike, o'shanaqa onrang krossovkalar 70, 80, $90 bemalol. Uniqlolari umuman arzon. €10, €15 davlatlar chunki. U yaponskiy brend. Yaponskiy, 12 qavatli magazinga bor ekan, bir qiziqishga bordim. Men Rossiya, Yaponiyani yaxshi ko'raman deb bolaligimdan rosa qiziqardim. Qanaqadir madaniyati menga boshqacha tuyulardi. Hech borish nasib qilmadi. Xudo xolasa mayli borarmiz. Siz mana Tailandga borasiz bu yoq taraflarga. Qayta borasiz, to'g'rimi?
hech qiziqmaganmiz Yaponiyaga. Bu yerga qayta bormayinda, bu yoqqa ko'proq boray. Bir marta Yaponiyaga boray deb. Yo'q, o'zi bunaqa olib qarasa ko'p joyga borishga harakat qilaman maksimum. Endi Tailand такой dacha varianti endi. Tortaveradi siz o'ziga. O'rtoqlar bilan borishga zo'r dacha varianti. Qo'llab-quvvatlayman. Lekin oilaviy ham boraman. Bola chaqamga ham ko'rsatishga harakat qildim o'sha yerda. Imенно shu Yaponiyaga qanaqadir bolaligimdan orzuyim bor borishdi, lekin hech nasib qilmagan. Endi Xudo xolasa bir ish bilanmi yo shunchaki sayohat sifatida boraman, vizasini sal qiyinroq deyishadi. Yo'q, Hozir o'sha oson bo'lib agentstvaga qoldimi? bersangiz, Menimcha qiyin emas vizasi shuni. berib yuborasiz, qilib beradi o'zi. O'zicha Yaponiya, mana men Tailandda ham bo'ldim, Malayziyada ham, Xitoyda 1 yil yashadim. Indoneziyada ham. Voy, bu qachon 1 yil yashadingiz Xitoyda? Shanxayda 1 yil yashaganman. Lekin Shanxay zo'r Nechinchi shahar. yil? Yoqdi borganimda. Karantindan oldin student paytligimda men Sharqshunoslik universitetidan grant yutib olganman-da, Xitoy tilini azaldan bilganim uchun. Xitoy tilini bilasizmi? Shu. Ni hao, Jalsadullah. Shuni ham Dahshat. Ajoyib. yutib olganman-da, 1 yilga Xitoyga shu yana tilni ko'proq o'rgangani grant bilan yuborishgan. Shanxay universitetiga. O'shda 1 yil yashaganman. Ya'ni Xitoy ham juda ham yaxshi taniyman madaniyatini. Aytmoqchimanki, Yaponiya umuman istalgan boshqa shu aziyatskiy davlatlardan farq qiladi. Nega? Chunki o'tga borsangiz, vibe shunaqaki, bu xuddiki bu bir-biriga xalaqit qilmaslikka harakat qiladigan odamlarning davlati. O'zi men shu ozgina qaytib kelganimdan keyin ChatGPTda yo bu yoqda o'qib ko'rdim-da. Ularning asosiy dini bor ekan. Sinteizm. Ha. Mana shunda aytilgan ekanda, hamma atrofdagi narsalarni joni bor, ularga nisbatan hurmatda bo'lish kerak. Ko'chalar, yo'llar, hamma narsani hurmat qilish kerak. Uylarni ham hurmat qilishingiz kerak ekanda. O'shandan shakllanib kelgan ekanda. O'shaning uchun ham men borganimda haqiqatdan ham anaqada bundoq ketyapmiz. Yaponiyada hamma joyda zontiklarni xohlagan joyingizdan olib, xohlagan joyingizga qo'yib ketsangiz bo'lar ekan. Yomg'ir ko'p yoqqani uchun. Masalan, mehmonxonadan chiqasizmi, kafe, restorandami, hammasida o'sha soyabon turadigan joy bor ekan. Olasiz, ishlatgan joyingizgacha borasiz, qo'yib ketaverasiz. Endi markazlarda shunaqa edi, biz turgan joyda. Endi bitta reels qilib yuboraylik dedim, yozaylik, mana shuni ko'rsatib beraylik dedim. Endi qilyapti-da, anaqada kamera meni oyapti, operatorimiz. Men endi aytayapman, qaranglar o'rtoqlar, mana Yaponiyada, mana qarang, mana soyabon turibdi. Bundoq olasiz, ishlatasiz xohlagan joyingizda, kimdoq ustida salafan bundoq motor bor ekan, bundoq qilsangiz fut deb o'rab berar ekan, fut qilib o'rab berar ekan-da. Mana shundoq o'raysiz, yana qo'yib ketasiz deb ko'rsatdim-da. Gapirib turibman, anaqa chiqyapti-da. O'sha kafenidan ofitsiant qiz chiqyapti-da. Hozir mana shu oyapganingiz deyapti. Endi biz qarshi emasmiz umuman. Shu oyna orqali u ichkarida o'tirgan, kofe ichib o'tirgan odamni yuzini oladi-da. Shuning uchun ham u odamni oldida juda xijolatli bo'lyapmiz-da dedi. Ha, yo'q, bo'ldi, uzr desam, uzr deb egilib uzr so'rab yotibdi-da mendan-da. Ularchi Kechirdim dedim keyin. ularchi o'zi shu yaponiylar, Yaponiya xalqi bitta sistemada, bitta bir butun organizmda o'zini anaqa tasavvur qilar ekanda. Masalan, nega ko'chada hamma yoqda avtomatlar ularda, ya'ni sotuvchilar yo'q, hattoki mana masalan sotuvchisiz magazinlar ham bor-da ularda. O'zingiz kirib urib chiqib ketaverasiz. Nega unaqa, nega bu tizim ularda yaxshi ishlaydi, nega hech kim buzib ketmaydi? Chunki mana mahallangizda avtomatlar turibdi, hammasi zo'r ishlayaptimi, vaqtida to'ldirilyaptimi, buzib ketmayaptimi hech kim? Demak, bir-biringizga sizlar ishona olasizlar. Atrofingizda boshqalarni hurmat qilmaydigan odamlar yo'q. Mana masalan magazinda ham, sotuvchisiz joyda ham odamlar o'zi narsalarni olib pulni qoldirib ketyaptimi? Demak, hamma bir-birini hurmat qiladi. Bular fikrlash shunaqaki, faqat o'zini o'ylamaydi, butun shu xalqqa bitta bir organizm deb o'ylar ekan. Masalan, hattoki poyezd agarda 30 sekundga kech qolayotgan bo'lsa, u 30 sekundda 1000 ta odamni 30 sekundda qabul qilar ekanda. Ko'p aytiradi, 1000 ta odam 30 sekundga va umumiy mana shu vaqtni yo'qotyapmiz degandek qabul qilar ekanda. Uzr so'raydi hamma narsadan. Birchon mana uzr so'raydi deyapsiz-ku. Ular aybini ko'rsatgani, aybini qabul qilish uchun uzr so'ramaydi.
ular nima deydi, mana shu balansni buzmaslik uchun haligi sizni ko'nglingizga tegib ketmasligi xuddi shunaqa o'sha nimani bitta yomon tarafi bor ekanda bu narsani man keyin o'qidim, ko'proq bu ularga majburiyatdek qabul qilishar ekanda. Masalan, ulardan ikkita so'z bor ekan, qalbingizni qanaqa ekanligi siz qanaqa ko'rinishingiz kerak ekanligi haqida ekanda. Masalan, siz hammaga mana siz aytayotgandek ko'rinish kerak ekanda ularda va o'shaning uchun ham u ko'proq ularga stress, odamlar nima depressiya, deydi, ularda ancha kuchli rol juda kuchli ekan, juda ham kuchli ekanda. U mana ichidan bu narsani xohlamayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, chiqindini ham otib yuborgisi kelayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu qilish kerak emas bo'lgani uchun qilmas ekanda. O'shaning uchun ham u ularga stress, depressiyalar olib kelar ekanda. G'alati paradoks ekan shu tarafi lekin. O'shanga ham ular anaqa masalan переработкаlardan, ya'ni ko'p ishlar olgandan suitsid qilishadi. Chunki отпускы bor bo'lsa ham отпускini ishlatishmaydi deb eshitdim-da. Nega? Chunki boshqalarning oldida boshqalar ishlayotgan vaqtda men hozir dam olib o'tirmay Uyalar ekan. olmas ekan o'shanga отпуск. Yomon 60-70 soat haftasiga ishlashar ekanda. Shuni hisobiga ham hozir mana yomon demografik ko'rinish 1-1 shunaqada tushib ketgan. Bizda 3-2 misol uchun, ularda 1-1 ekanda. Agar shunaqa holat ketadigan bo'lsa, keyingi 20-30 yil borgan sari juda ahvol yomonlashib. Qariyalar 30%, 55 yoshdan yuqorilar 30% tashkil qilyapti ekanda. 16 yoshgacha bo'lganlar 7-11% ekanda. Tug'ilish juda kamda yana. Juda ham Menimcha uzog'i bitta farzandli bo'ladi. Demak, ikkita odamdan bitta farzand qolishi kamda. Agarda 2-2 bo'lsa tug'ilish misol uchun bitta ayolga 2-2 to'g'ri kelsa, faqat saqlab qolar ekansiz. O'sha temp ushlab turar ekansiz xolos. O'limlarni yopib turar ekansizda. Agar undan past bo'lsa, pasayib borar ekan. Yaponiyada 1-1 ekan. Keyin nega o'zi shu yangi juftliklar paydo bo'lish qiyinlashadi? Ularda moji degan narsa bor ekanda. Bu boshqa odamni bezovta qilib qo'ymaslik. Ya'ni masalan, bekorga nega gapirishmaydi bir-biriga ortiqcha yoki masalan nega poyezdlarda hamchi biz bolalar bilan Fariz bilan o'tiramiz, gaplashib ketamiz yoki telefonda agar ovoz chiqib qolsa, odamlar bundoq qarashni boshlaganda, chunki ovoz chiqarayotgan odam faqat biz edik. Qolganlar jim o'tiradi. Shunaqa. Hamma telefon chiqib ketadi, nimadir o'qib ketadi yoki shunchaki ko'zni yopib ketadi-da. Jim o'tiradi. Nega? Chunki bir-birini shu bezovta qilib qo'ygisi kelmaydi. Shu deb masalan, hozir men tanishgani borsam yoki masalan qaqadir chaqirsam, bezovta qilib qo'ymayman deb. Anaqa shunaqa bosim bor-da ularda. Lekin prikol tarafi ham shunda-da. Masalan, poyezdda nega odamlar shu o'zim ham ko'rganman, shunchaki ko'zni yumib ketishadi. Bundoq narsani ushlab ketishadi-da. Masalan, poyezdda liqillab ketishdan qo'rqishmaydi yoki masalan xullas nimadir bo'lishidan qo'rqishmaydi, erkin his qilishadi, o'zlikisini tinch his qilishadi. Nega? Chunki bilishadi, poyezd agarda hozir reski stop bo'lib qolsa, bu degani bu chepa. Bu qanaqadir xavfli holat. Undan tashqari holatlarda butun mana shu ekosistema sizni qanaqadir mana shunaqa noqulay holatga solib qo'ymaydi va bunda odamlar 100% mamnun. O'shanga o'zini super erkin his qilishadi, super tinch his qilishadi. Ekotizim shunaqa qurilganki, odamlar ham, tizimlar ham bir-biriga shunchalik ishonadiki, shu bir-birini oldida xijolat bo'lib qolgisi kelmaydiki, hamma narsada mamnun-da, ular 100% ishlaydi o'shanga hamma narsa. Lekin shu bilan birgalikda minus tarafi hammada shu deb stress. Shunaqa. Men o'ylaganim bor kelgan, mana buni biz maqtashimiz kerakmikin yoki aksincha achinibroq qarashimiz kerakmikin degan xulosalar ham tug'ilib qoldi-da. Agar biz masalan meni o'zimni subyektivniy qarashim bo'lganida ham, lekin faktlar bor-ku, to'g'rimi? Juda ko'p odam o'lishi, misol uchun. Bu endi din bilan ham bog'liq-da. Masalan, bizda kam, chunki islomda odam o'zini o'ldirishi nimada? Yaxshi nima? Shukr qilish kerak deydi bizda. Yo'q, odam o'zini o'ldirsa do'zaxga tushadi deyiladi-da. Jonni faqat Xudo olishi mumkin deydi. Ularning madaniyatida o'zini o'ldirish bu anaqa hisoblanadi. Nima deydi? Kuchni oliy ko'rinishi hisoblanadi. Chunki eskitdan ularda harakiri degan narsa bo'lgan-ku. Mana shu o'zi nimadir bo'lsa, mana yutqizsa, boshqa qilsa, voyin nimaga tushgandan ko'ra, asirlikka tushgandan ko'ra o'zini harakiri qilib o'ldirsa, mana bu mard bo'lib ketdi, mag'rur bo'lib ketdi degan narsa bor-da. Shunga ham bog'liq ekan. To'g'ri, suitsid juda ham yuqori, bu tarixiy, madaniy kontekstdan ham kelib chiqadi bu narsa. Qariyalar ham ko'paydi, lekin u yoqda o'g'on ko'p ekan borganimda. Hayron. Bilmadim, menda
mana shunaqa xulosa bilan qaytdim-da, bo'ladimi sizda yakuniy nuqta qo'ya olmaysiz. Maqta olmaysiz ham, yomonla olmaysiz ham, qanaqadir kallangizda ikki xil qarashlar kurashadi. Men o'ylashim bo'yicha men sizga rosa yoqqan bo'lsa kerak. Menga juda ham yoqqan, chunki men o'zi anime juda ham ko'p ko'rganman yoshligimda. Men uchun yapon kulturasi juda ham haligi qiziq, yaqin. Mana shu men masalan falsafasini ham tushunaman-da. Mana hozir aytib bergan narsalarni men uchun masalan men o'shda yurgan paytimda mazza qilardim-da. Mana shu jamiyatda yurib mazza qilardim, chunki shunaqa odamlar bir-biriga ishonishi, tizim soatga o'xshab ishlashi menga yaqin bu narsa. Nega bilasizlarmi, ular shunaqa o'zini berib yorib oxirgacha ishlaydigan deb o'ylayman. Savol keladi-ku, qanaqasiga jamiyat unaqa hozirgi paytgacha tipi mana shunaqa qilib o'zini tarbiyaladi. Meni o'ylashim bo'yicha hissa qo'shgan narsalardan biri, yagona emas, biri mana o'zi anime juda ham katta madaniyat o'tdi. Hammaga har doim tushuntirib beraman, anime bu multfilmlar emas. Multfilm emas, kino ham emas. Bu alohida. Bu falsafa hamma qanaqadir. Mana o'zi mana kinoni uni turi ko'rish foydasi bormi? Animeni multfilm ichiga qo'shib olish noto'g'ri-da. Anime boshqa, multfilm boshqa, kino boshqa. Men buni bunaqa tushuntiraman. Mana kinematografda, umuman butun kinematografda yaxshi kinolar bor, yomon kinolar bor. Jinchalari, sifatsizlari bor, shedevrlari bor. Orasida komediya, ujas, triller, drama, melodrama, hamma narsa bor. Anime bu shunchaki chizilgan kinematograf. Qog'ozdagi kinematograf. Orasida shunaqa yomoni bor, yaxshisi bor, bolalar uchun, kattalar uchun, ujas, triller, komediya, boyvik, hamma narsa bor-da, lekin asosiy miqdorida, shu asosiy eng mashhur animelarda bitta narsa umumiy saqlanib qoladi. Bu qo'ldan boy bermaslik. Ya'ni masalan eng mashhur animelarni olsangiz ham tam Naruto, Attack on Titanov, tam Boyets Baki, xullas juda ham ko'plab animelarda bosh qahramon har safar qanaqadir qiyinchiliklardan o'tadi. Doim u qanaqadir qonab yerlarda yotadi, yutqizgan, kuch qolmagan, endi o'lib qoladigan paytda baqirib yepsizlar deb turib ketadi-da, turadi-da, dalsh urishib ketadi. Unga hech kim ishonmayotgan paytda, "Yo'q, men sizlarga hamma narsani isbotlab beraman" deb o'zini ustida ishlaydi-da, animening oxirida nomer 1 bo'lib ketadi-da. Doim mana shunaqa xronologiya. Anime qanaqadir shu hech nimani bilmaydigan, kuchsiz qahramondan boshlanadi. Animening oxirida u dunyoni chempioni bo'lib ketadi-da, любой narsada. Yo, men atrofimda mana bolalarda qanaqa mana animeni mukkasidan ketib ko'radiganlar bor, umuman ko'rmaydiganlar bor-da. Masalan, men umuman ko'rmaydigan anaqasiga kiraman-da. Keyin bir kuni, kuni bir ko'p bo'lmadi, 2 hafta oldin bitta ko'ray anime dedim, o'zim majburlab ko'ray dedim. Yozdim, qidirdim, bitta mashhuri chiqdi, ota-onasi cho'chqaga aylanib qolar ekan, nomi nima edi? Anaqa Unisionniy Prizrikmi, da. Miyazaki. Yarmidan oshcha ko'p. Mana hozir qiziqib ketaman, ko'ra olmadim lekin. Yo, u boshqa. Siz uni his qila Menga olmaysiz. yoqmasligi, boshqa anime ko'rganimda yoqishi mumkin-da, menimcha. Mana siz shunchaki bitta kino ko'rdingiz. Sizga yoqmadi. Bitta kinoni ko'rib, hamma kino yoqmadi degan-ku. Yo'nalish narsa. Uni endi Miyazaki olgan. Miyazaki eng dunyodagi katta avtorlardan bittasi, nafaqat Yaponiya, balki butun dunyodagi eng katta avtorlardan bittasi. Adasmasam, aynan mana shu animesi Venetsiya festivalida oltin sher olgan. Ya'ni anime oltin sher olgan, menimcha sanoqli-da, может даже bittadir. Bu juda katta avtor, shu avtorni просто kuchli bir asarni ko'rib Boshqasini qo'yibsiz. ko'rsangiz yo'q, men o'zim sizga podborka qilib beraman. Siz mana nima xohlayotganingizga qarab, mana romantika xohlasangiz, romantika bilan bog'liq bo'lgan animelar bor. Ujus xohlasangiz, ujus bor. Boyvik xohlasangiz, boyvik bor. Klassikani Akiraga o'xshaganlari bor. Endi shularni ko'rib qo'ysangiz bo'ladi. Endi men o'ziga Laz degan bizadagi bolaga tashladim-da, mashina. Laz shuni ko'rib o'tirman, tortmayapsan. O'chirib bo'lganimdan keyin tashladim, ya'ni ko'ra olmadim dedim, tashladim. Ko'ra olmadim desa, menga yetmasdi, men sizga точно yoqadiganini tashlab berardim dedi-da. Ya'ni sizdan kelib chiqib, men sizga tashlab berardim dedi. Ko'proq oilaviy narsa ko'rdingiz-da. Oilaviy kinolar hammaga ham kirmaydi-ku. Masalan, bitta o'zingiz ko'rib o'tirishingiz uchun. Men ham sizga tashlab beraman. Shunaqa narsalar borki, masalan,
hozir ani gapimni bitirib olay. Mana masalan, aytdim-ku, animeda rivojlanish shunaqa bo'ladiki, noldan boshlab harakat qilgani uchun eng zo'ri bo'lib ketadi. Men birinchidan meni o'zimga bu narsa ta'sir qilgan, fundamentimda anaqa ishlagan. Ya'ni qiyin paytlarda qo'ldan boy bermaganman, harakat qilaverganman. Men o'ylaymanki, butun Yaponiyani xalqi uchun ham mana shunaqa nima deydi, nastroykalar juda ham ta'sir qiladi ularning madaniyatiga. O'shanga ular to'xtab qolmaydi, ishlayveradi. Chunki qo'ldan boy bermaydi, charchasa ham ishlayveradi. Boshqa davlatlar ham chiqaradimi anime? Anime boshqa davlatlarda ham bo'ladi. Masalan, amerikanskiy animelar bor. Hozir mana Rossiyada ham boshlangan. Kiberslava ko'rdingizmi yo'qmi? O'sha stilistikani olib, hattoki o'zbekcha anime ham qilishmoqda. Hozir pul ajratildi, bilsangiz nima ochildi? Ko'p bizada bolalar kontentini rivojlantirish markazi. O'sha o'zbekcha yo'q, imенно bolalar kontentini rivojlantirish. O'sha yerda mana milliy animega anaqa e'lon qilindi, tanlov e'lon qilindi. Kelib chiqishi Yaponiya, tak butun dunyoda bor. Ikkinchi, men aytmoqchi bo'lganim, ana gapingiz bo'lgan bo'lsam uzr, ularning nimasi bor-ku, hayotiy falsafasi, ikigai degan narsasi bor. Bilasiz? Bilasizmi ikigayni? Yo'q. Ikigai mana bunaqa narsa ekanda, aka. Odam o'ziga kasb tanlayotganda deydi, 4 ta narsa bo'lishi kerak deydi. Birinchidan deydi, sen tanlayotgan kasbingni yaxshi ko'rishing kerak deydi. Ya'ni o'zing yoqtirmaydigan professiya bilan shug'ullanma deydi. Chunki hayot qisqa, uni o'zing yoqtirmagan ishga sarflashing xato deydi. Ikkinchisi deydi, sen shu qilayotgan ishingni yaxshi qilishing kerak deydi. Ya'ni masalan futbol o'ynashni yaxshi ko'rasan, lekin yaxshi futbol o'ynay olmaysan, bo'ldi, u seniki emas. Futbolni hobbi qilganda yaxshi qila oladigan ishing bilan shug'ullangin deydi. Yoki masalan ashula aytishni yaxshi ko'rasiz, lekin ovozingiz yo'q. Yig'ishtirsafsiz deydi. Birinchisi demak, o'zingiz yaxshi ko'rishingiz kerak, ikkinchisi bu ishni yaxshi qila olishingiz kerak, uchinchisi buni orqasidan sen yaxshi pul topishing kerak deydi. Chunki hayot bu xolismi yo'qmi, yeydigan noningiz, yashaydigan uyingiz, kiyim-kechagingiz hamma narsaga pulga bog'liq. Ana nima deydi, pul kelmasa ham bu ish bilan shug'ullanish noto'g'ri deydi. Sen buni orqasidan pul topishing kerak deydi. Va nihoyat oxirgisi deydi, bu narsa yaxshiligiga в целом xizmat qilish kerak deydi. Ya'ni masalan, o'g'irlik yaxshi qo'lingizdan kelsa yoki odam yaxshi o'ldirish qo'lingizdan kelsa, oxiri killer bo'lib ketmaysiz-da. Siz qilayotgan ishingiz atrofdagi odamlarga, tabiatga va dunyoga foyda keltirish kerak deydi. Ya'ni yaxshi ish bilan shug'ullangin deydi. Mana shu ikigai zo'r narsa deb o'ylayman. Mana shu o'ziga kasb tanlamoqchi bo'lib, qiynalib yurgan qanaqadir ukala singillar kelsa, har doim aytaman-da. Ana ikigai degan narsa bor, shuni ko'rgan. Mana shu 4 tasini agar birlashtira olgan tochkasini topib olsang, o'sha seni kasbing bo'ladi deydi. Yaponlar o'ziga kasb tanlayotganda mana shundan kelib chiqib tanlar ekanda, ularda kasb o'zgartirish juda kamdan-kam holatda bo'lar ekan. Bizda masalan 40 da ham yengil ish boshlab yuboradi, 50 da ham boshlab yuboradi, ularda yo'q, mana shu bitta kirsa bo'ldi. Bo'ldi, ha, o'shan bo'yicha oxirigacha ketish kerak ekan. Agar 30 da 40 da kasbini o'zgartirsa, sen g'alatiroqmisan? Men qaytdi degan narsa bo'lar ekanda ularda. Ularda mana shu qilayotgan ishiga mana qaysidir ish boshladimi, 50 yildan beri bitta ish qilyaptimi, u mana shu qilayotgan ishiga katta hurmat his qilishni boshlaydi-da. Masalan, shuncha ish qildim, endi buni tashab qo'yish ham neto'g'ri uchun. Mana masalan, zontiklarni aytdingiz-ku, soyabonlarni. Nega masalan ishlatilingan narsani tashab yuborishmaydi ular? Chunki ularda anaqa o'shani hamma narsani ichida ruh yashaydi deysiz-ku. Shunaqa narsa borki, mana agar narsa eskimi, u tashlab yuborish kerak emas, chunki uni ichida tarix saqlanib qoldi. Qanaqadir kosa sinib qoldimi, uni ta'mirlab, hattoki shunaqa narsasi borki, o'sha singan joylarini qanaqadir oltin chang bilan yasab qo'yganni harakat qilishadi-da, ta'mirlab qo'yishganda. Ya'ni uni eskiligini ular nabarot haliga ko'rsatib qo'yishadi. Mana buni tarixi bor. Buni otam ichgan bundan, dodam ichgan peylar. Mana shunaqa tarixi borligini ular juda ham qadrlashadi. Masalan, emotsionalniy ценность bo'lib qoladi-da ularda. O'shanga eski narsalarni tashlab yubormagani harakat qilish. Ikkita savol-da, mana sizlarda o'zi Yaponiya degan tushuncha qachon paydo bo'lgan? Bolaligingizdan birinchi marta Yaponiya degan davlat borligi esla olasizmi? 90-yillar texnikasi, Panasonic, Toshiba, yana qanaqa mototsikllar nomi nima bo'lardi? Yamaha, voy, Suzuki. O'tgan safar men ko'rishib qolganimizda ham mana shu narsa, mana eng paradoks kallamda aylanayotgan narsa hozir. Mana 90-yillardagi, mana 2000-yillar deylik, sal 2000-yillardagi Yaponiya men uchun yutib bo'lmaydigan narsa bo'lib tuyulgandi. Butun dunyodan 100 yil oldin butun dunyodan 100 yil texnika bilan butun dunyoni ta'minlayotgan davlat sifatida ko'rganman-da. Keyin men shuna holat o'sha Osaka bu qanaqa udariga qo'yish kerak o'rgan. Osakada kirdik aeroportda,
texnikalar qalashib yotibdi-da, siz pasportingizni o'zi skaner qiladiganda, lekin ko'rinishidan ko'rinib turibdi. Siz printerlarni ko'rsangiz, eski printerlarni ko'rsangiz bilasiz-ku, masalan, turgan bo'lsa 20 yil oldin qilinganda, u ham 30 yil oldin qilinganda hech qaysini ishlamayapti. Ruchnoy o'tkazishyapti hammani. Keyin men o'ylayapman-da, o'sha paytdan buyon to'xtab qolganmi deb o'yladim-da. Keyin qanaqadir g'alati tasavvur paydo bo'ldi-da. Shaxsiy fikrim bo'yicha gap shundaki, bu уже mana masalan rivojlanayotgan davlatlarda texnologiyalar rivojlanadi, lekin shu bilan birgalikda shu texnologiyalarga mos bo'lish uchun jamiyat ham rivojlanishi kerak-ku. Ya'ni u texnologiyalarni buzib tashlamasdan ishlatish kerak. Samarali ishlatish kerak, to'g'rimi? Men o'ylaymanki, Yaponiya shunaqa darajaga yetganki, jamiyatini o'zi shunaqa rivojlanishni boshlaganki, texnikani yangilatish уже kerak bo'lmay ham qolgan. Ya'ni xuddi mana aytgan narsam, ishlayotgan narsani qadrlashishadi. Eski narsani tashlab yuborishmaydi. O'ylaymanki, bu bog'langan narsalar. Ya'ni masalan, eski mashinalarda yurishadi, yaxshi ishlaydi chunki ko'p ishlaydi. Fakslarni tashlab yuborishmaydi. Fakslarni tashlab yuborishmaydi, o'sha texnikani ham almashtirishmaydi, chunki birinchidan tarixi bor, ikkinchidan ishlayapti, uchinchidan o'sha ishlayotgan narsani isrof qilib yangi narsa chiqarmaslik uchun dash ishlatib men o'ylaymanki, bu jamiyat rivojlangani uchun sal shunaqa eskidek tuyuladganday mana shu infrastrukturasi, lekin 100% ishlaydi hamma infrastrukturasi, 100% ishlaydi. Ana puli bor bo'lsa, sразу o'zidan ketib qolib yangi narsa olmaydi. Mana masalan, har xil milliarder, millionerlar ham hikoyalar eshitgan bo'lsanglar, eski mashinada yuradigan bo'lishadi-ku. Chunki yuradi, tarixi bor, emotsional qadriyati bor. Shu almashtirishmaydi. Keyin Yaponiyada bitta narsasi bor ekan, endi men bormagan odam bo'lsam va shu madaniyatga qiziqqan uchun ko'p o'qiganman-da, u yerda частный собственность bor-ku, xususiy mulkka o'ta hurmat baland ekan. Chunki menga bitta tanishim aytdi, borgan ekan deb, mehmonxonada turdim dedi. O'sha mehmonxona 1000 yildan beri ishlar ekanda. O'shani xo'jayini shu 1000 yil oldin shu anaqa mehmonxonani tamal toshini qo'ygan odamning avlodi ekan. Ham yozilgan ekanda. Keyin u hayron bo'libdi. Endi biz o'rganganmiz-ku, hukumat o'zgarsa, sразу tepigi bilan hamma narsa, masalan, bolsheviklar kelgan, tepigi bilan hamma narsani yo'q qilib yuborgan, u yoq bu yoq bo'lgan-ku. Sizlar dedim, qanaqa hukumat o'zgarmaganmisiz? Yo'q, bu 1000 yilning ichida bizda ham целый sulolalar 3-4 martalab o'zgarib ketgan. Oldin условный Min sulolasi bo'lgan, keyin Sang sulolasi bo'lgan, keyin Kim sulolasi bo'lgandi. Lekin xususiy mulkka hech kim hech qachon tegmagandi. Ya'ni hukumat o'zgargan taqdirda ham bu sizning mulkingizmi, otangizdan qolganmi, bo'ldi, tegmas ekan. Shuning uchun 1000 yildan beri ishlayotgan mehmonxonalar, qanaqadir qahvaxonalar, kafeshkalar bor ekanda. O'zi kompaniya, katta kompaniyalar ham o'tda strategiya tuzayotganda 90 yil, 80 yilga tuzishadi. Hayron bo'lasiz. Ko'pi o'zi qishloqning nomi ekan, masalan, mana shu Suzuki, Toshiba bir narsalar, to'g'ri familiya ham bo'lishi mumkin. Qaysidir birlari ham qishloqning nomi ekan. O'zini qishlog'ida ochgan, shu yerdagi odamlar ishlagan, o'zining nomini butun dunyoga tarqatib yuborgan. Shu-da, ular kelajagi haqida, tizimni, ekosistemani, davlat ishlashi bo'yicha, qanaqa ishlashi bo'yicha mamnun bo'lgani uchun, shu hamma stabilniy bo'ladi deb ular mamnun bo'lgani uchun katta kompaniyalar 80-90 yilga strategiya plan tuzishadi. Dubayda Toyota'ni anaqasi turardi-yu, Toyota yaponskiy-yu-da. Toyota'ning bitta binosi turardi. Dubay hali yo'q, u 80-yillar. Bitta Toyota turardi, keyin oxirgi Toyota turgan, qanchalikdir. O'shaqa men bor edi, chiqib ketganda. Men anaqada o'qib ko'rdim internetda. Xullas, Yaponiyada men yozdim-da, mana Yaponiya shuncha yaqinda bo'ldi, mana Yaponiyada shuncha yil oldinda deyishadi. Qanchalik darajada shu to'g'ri deganda, o'sha ikkita qismlarga bo'lib berdi-da, men o'qidim. O'sha hardware deydimi? O'sha Toyota avtomobillar, robototexnikalar haqiqatan kuchli dedi, rostdan ham hozir ham kuchli dedi. Lekin mana sun'iy intellektlar, startaplar, yangi startaplar yoki bo'lmasam qanaqadir mirovoy TikTokga o'xshagan nima deydi, platformalar yaratish bo'yicha Yaponiya orqada dedi. Chunki ular hozir risk qilishdan qo'rqadi ko'pincha deyapti, risk qilmaydi. Mana shu baribir o'sha Toyotalar yoki boshqa mashinalar yoki robotlar o'sha 30 yil oldin, 40 yil oldin boshlangan ishlar hozir ham yaxshi davom etyapti deganda.
yangi tendensiyalarda lekin sal orqaroqda degan ma'lumot. Lekin yaponskiy qanaqadir bir приложение sotsaytlarni men ham Ko'rmaysiz umuman. Mani yanada subyektiv fikrim bo'yicha o'zi mana Yaponiya ajralib turadigan davlat-ku, orolda butun dunyodan ajralgan, o'shanga madaniyati ham boshqacharoq. Masalan, televizorlarda nareskalarni ko'rganmisizlar, shoulari ham g'alati, juda ham reklamalari ham juda ham g'alati, qanaqadir. Umuman ko'rinib turibdi-da, dunyodan butun umr ajralib turishgan, o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, o'ziga o'zi madaniyat o'ylab topishgan. Sogunda shuni zo'r ko'rsatgan. Ha, boshqacha bo'lib ketganda, xullas. Umuman boshqa, biza tam Rossiya, Yevropalar, Amerika globalizatsiya mobaynida bir-birimizga aralashib ketganimiz uchun, reklamalarimizni, har xil emotsional qanaqadir instrumentlarni bir-birimizni tushunamiz, qanaqadir medialarni tushunamiz, nega unaqa bo'lyapti, nega bunaqa qilingan tushunamiz. Yaponiya butun umr bitta o'zi bo'lgani uchun o'zi bilan o'zi ovora bo'lganda, xuddiki o'zi bilan o'zi o'ynab yurgan boladek butun umr. O'shanga o'zining prikollari bor-da. To'g'ri, o'zining prikollari bor deganingizga. Imенно shu Yaponiya qaysidir bir tarixiy anaqa vaqtga kelganda prям o'zini yopganda, hamma chet ellikligi aytgan, shu mana saligidan bir oy vaqt degan, ketsin ketding, bo'lmasam qatl qilib yuboramiz deganda, ketadigan hamma ketib yuborganda, o'zi bilan o'zi qolib ketganda, tashqaridan hech kimga kirgizmagan, shuni hisobiga rostdan madaniyati juda ham samobitniydi. Bu narsa kinosida ham, adabiyotida ham seziladi bu narsa. Masalan, men Xitoy kinosini ham, Koreys kinosini ham, Yapon kinosini ham ko'raman-da. Mana Xitoy kinosi bilan Koreya kinosi qanaqadir global kinoga yaqin deyotganingizda, shu Gollivudning likalasiga yaqin joylari bor-da baribir. Lekin Yaponiyaning kinosi prям rostdan boshqacha bo'ladi. Qanaqadir ko'rasizda faqat yaponiylar bunaqa narsa o'ylab topishi mumkin deysiz. Aniqsa reklamalari, bezumna yaponskaya reklama deb nima qilsanglar ham, qidirsanglar ham chiqadi. Shunaqa g'alati reklamalari bor. Vobshe ularni fikrlashi, miyasi, o'ylashi rostdan farq qiladi. Men o'ylaymanki, o'sha ular o'ziga kerakli texnologiyalarni ishlab chiqarib bo'lishganda, shu robotlarni, infrastrukturaga shu ko'chalarda yordam beradigan, ko'chalarni nazorat qiladigan, odamlarga yordam beradigan infrastrukturalar rivojlanib bo'lganda, masalan TikTok tam qanaqadir startap, xullas globalizatsiyaga olib boradigan platformalar balki ularga shunchaki kerak emasdir. Bor-ku mana xotdi qo'shnilar. O'ziga yetarli narsani, o'zi ideal yashashi uchun kerakli narsalarni ishlab chiqarib bo'lishgan. Masalan platforma chiqaradigan bo'lsangiz, u уже butun dunyo bilan kommunikatsiya qilish kerak-da. Butun dunyodan pul yig'ish kerak, ishlatish kerak, ularni madaniyatiga yaqinlashish kerak-da. По-моему, shunchaki ularga bu narsa kerak emas bo'lgani uchun bu narsa yo'qdir balki. O'zi uchun hamma narsani уже mana tasavvur qiling, u dacha quryapsiz-da, uy quryapsiz, полный uyingizni remont qilib bo'ldingiz, televizorlarni qo'yib bo'ldingiz, PlayStationlarni qo'yib qo'ydingiz. Komfort zona. Remont qilib bo'ldingiz, anaqa bog'ingizni o'stirib bo'ldingiz-da, bo'ldi. Haligi qarib o'lib ketguningizcha hamma narsangiz uyingiz ichida bor-da, bo'ldi, mahallangiz bilan ishingiz bo'lmaydi. Yaponiya такой starpyor-da, такой o'zi. Boshi martnaga mana deydigan qariyadi. Men keyin bitta narsani aytmoqchi edim, bilmayman, xolasizlar qoldiringlar, xolasizlar kesib tashlanglar. Yaponiya haqidagi g'alati faktlar degan bir narsalarni ham o'qiganimda, bitta narsani o'qidim. Yaponiyada pornografiya normal hisoblanar ekan. Serial ham bor bu haqida. U aytmoqchi bo'lganim, любой do'konga kirsangiz, отдельный bitta bo'limida porno mahsulotlar sotilar ekan-da. Masalan, metroda ketayotganda ham kimdir qanaqadir porno jurnalni ko'rib ketishi вообще normalniy narsa ekan, hech kim unga o'qrayib qaramas ekan-da. Lekin shu bilan birga iznasilovание bo'yicha, zo'rlash bo'yicha dunyodagi eng oxirgi o'rinda turadigan davlatlardan bittasi. Yo'q. Mana paradoksni qarang-da. Bir tarafdan hamma joyda bor porno, bemalol. Shunda qo'lingizni cho'zsangiz, любой lariokdan narsa olishingiz mumkin ekanda, любой joyda o'qishingiz mumkin, boshqa qilishingiz mumkin. Shu bilan birga iznasilovnie dunyodagi eng past o'rinda turar ekan. Yana o'zining qanaqadir biziklari bor. Masalan, endi o'zimiz uchun aytyapman, bularni qoldirasizmi yo'qmi? Ulardan anaqa bor-ku, qizlar kiyilgan tursisini bankiga solib qo'yib qo'yar ekanda, uni odamlar sotib olar ekan. O'shanaqa g'alati. Ular anaqa deydi-yu. Fetishlari bo'ladi deydi-yu. Ну, при том, что iznasilovnie bo'yicha oxirgi o'rinda turadi. Kulgili fakt. Paradoks. Shu mana shu porno industriyasi haqida hattoki serial bor-da, yaponskiy serial. Даже o'tda ham o'sha bitta porno rejissyor noldan boshlab eng zo'r rejissyorlargacha chiqish haqida-da, xullas. Mana shunaqa o'tdi. Bu ham o'sha endi neudachnikdan eng zo'rigacha boradigan tendensiya. O'tda ham shu narsa. Men o'sha borga
borganimizda yana bitta anaqaga ko'zim tushib bir masalaga ko'zim tushib qoldi. Mana ishxonalardagi iyerarxiyalar dahshat bo'lar ekan, dahshat. Men tasodifan bitta holatga tushib qoldim-da, endi shu guvoh bo'ldim shu vaziyatda. Endi bir nechta anaqa mana eng katta rahbar turibdi, uni yordamchisi turibdi, yordamchisidan pastroq odam, eng anaqada shu yugurishlarni qiladigan bolalarda. Endi anu rahbar oldida odam emas deydi, ular o'zini tutayotganida. Ya'ni hurmat shu darajadagi haligi bilmayman, tavba qildim. Avliyo deydi. Avliyo deydi. Shuni endi haligi bir-birlariga bo'lgan munosabatlarini ko'rib, men qanaqa tutishim kerak o'zimni deyapman-da. Kiyimlarim zamoga tortilganmi? Hamma yo'q. Oshloq turibman. Aka qo'llarini shu sizlar ushiymi, o'qiymi? Ha. Endi birinchi ular bilan salomlashib keldi, kim menga shuni qilib, qanaqa muomala qilish bilmay qoldim-da. Bunaqa bo'laymikin, andaqa bo'laymikin deb qo'yam. Shunaqa xijolat. Mana shunaqa paytda bilasizmi? Lekin men ham uni o'qib qo'ydi. Mana shunaqa paytda bilasizmi nima qilish kerak deb o'ylayman. Toza o'zbekcha assalomu alaykum deyish kerak. Shunda u ham bu o'zini madaniyati bo'yicha men bilan so'rashyapti deydi-da. To'g'ri qabul qiladi deb o'ylayman. Keyin kelib o'qidim. Yana tinchlik bermadi-da. O'qisam juda kuchli deydi. Boya aytib berdiz o'sha otpusk olishga ham ofisga ishxonaga nisbatan xiyonat deb bilishadi-da ular. Butun hayotini ishga bag'ishlab orar ekanda. Uchi bilasizmi, endi bu baribir tarixga ham bog'liq-da bu narsa. Mana Yaponiyada bilamiz-ku, atom bombasini portlatib yuborishgan-ku 45-yilda, 3-9-avgust deydi adashmasam. O'shandan keyin Yaponiya to'liq kapitulyatsiya e'lon qilgan va mamlakat butun dunyoda mag'lub bo'lganda, endi qo'pol qilib aytganda sharmanda bo'lgan, mag'lub bo'lgan, chunki urushni o'zi boshlagan, o'zidan o'zi Pearl Harborga hujum qilgan, boshqa qilgan, Amerika masanga deb shapatni zo'rini berganda, o'shandan keyin ular to'xtaylar, biz endi davlatimizni ko'tarishimiz kerak, biz industriyamizni yo'lga qo'yishimiz kerak, biz dunyoga ochilishimiz kerak deb turib, ular ham yangi qanaqadir nimani qabul qilishganda, o'zlari uchun milliy g'oyani. O'shanda menimcha biz ishlashimiz kerak, biz oyoqqa turishimiz kerak degan narsa bo'lganda, shu narsa balki inersiya sifatida hozirgi kungacha saqlanib qolgan bo'lishi mumkindir. Chunki o'ylayapsam noldan ko'tarilganda. Shu gapingiz eslatdi, anaqa Ashraf aka degan bir aka bilan ko'rishdik-da, Yaponiyaga borganimizda, biz ozgina olib yurdilar, yaxshi katta ishlar, Nissan'da ishlar ekanlar, bitta bo'lim boshlig'i ekanlar-da. Shular aytib berdilar-da, 2000 nechinchi yil bo'luvdi anaqa tsunami bo'lib anaqa 2001 pisplashuvdi anaqani atom stansiyani. O'sha joylarda hali ham uni ta'siri radiatsion kuchli bo'lgan joylar bor ekan, ularni tozalashar ekanda haligacha musor-pusurlardan anaqalardan-da. Shunga mana 70 yosh, 80 yoshli chollar, qariyalar borishar ekanda. Ya'ni u yerga borsangiz, u yerda tozalasangiz, yana bir 10 yilda o'lar ekansizda. Ular shunaqa hisoblar ekan, masalan, men baribir o'laman-u, masalan, u hayotim og'irlashib qoldi, undan ko'ra yoshlar bormasin-da, biz boraylik deb qariyalar ko'proq borar ekan o'sha. Yana ko'rdingizmi, butun tirik organizmda fikrlashadi. Ularda anaqa juda ham kuchli. Lekin bizga o'xshagan odamlarga stressi baland-da. Bu narsa nimaga aytayapman? Mana uyga keldik, Airbnb'da joy olganmiz. Endi ko'ryapmiz ko'chada bularni chiqindilarga bo'lgan munosabatini. Umuman o'rna yo'q. Umuman o'rna. Cho'nchagingizni oladimi? Sumkangizni olib ketasiz, hammamiz. Hammamiz bitta ham o'rna yo'q. Lekin bitta ham musor ham yo'q. Musor ham yo'q lekin, ko'chada umuman yo'q, ha. Kelsangiz chelak turibdi-da, bir 4 ta qopqog'i bor-da, ichida ham alohida ochasiz. Har bittasiga A4 qog'ozda anaqa qo'llanma yozib yopishtirib qo'ygan hammasiga. Bunga nima solasan, bunga nima. Endi o'tirimiz, ovqatlanib bo'lganmiz. Xo'sh, o'qiylik. Bodringni po'chog'i ham bunga. Paket bunga. Debdi. Endi men o'ylayman, odamga stress narsakin deyman-da. U tasavvur qilyapsiz. Anaqada o'sha muz qaymoq yegim kelib ketdi-da. Muz qaymoq sotib oldim. Haligi aytayapti sotuvchi. Muz qaymoq shuni oldim-da qo'lidan bergan payti oldim. Ketayotgandim, to'xtatdi meni. Deydi, men uni bundoq anaqa qilib archib turib anaqasini, qog'ozini berib ket. Sen buni uyga olib keta olmaysan, mana cho'ntagingda shirasi tushishi mumkin. Ko'chaga ham tasha olmaysan-ku. O'shani shu yerga qoldirib keta qoldi, qo'lini cho'zyapti-da.
keyin men ichim tashlab ham ketaverardim. Hech kim qaramay turganda aru-baru. Keyin bilasizmi nima o'yladim? Agar men yapon bo'lganimda olmasdi ehtimol. Chunki u bildi meni tashlab ketishimni ko'chada. U meni o'ylamadi, u meni yo'lni o'yladi. O'zicha Hazil men tashlab ketmayman albatta endi yani. Aldamay. anaqa siz yetuvmidingiz yoki o'qidimmi qayerdadir o'shani musor sortirovka qilish kerak bo'ladi-ku. O'sha qaysingiz qayerga buni bo'lsa qanaqa material qayerda tashlash kerak deb hayron bo'lasiz-ku. Turasiz o'sha urnalarni oldida. O'sha payt odam sezadiki, u hali bunaqa sivilizatsiya bunaqa darajasiga tayyor emas. Tayyor emassiz. Ani, unaqa sivilizovanniy emassiz siz. Hali tayyor emassiz unaqa jamiyat uchun. Chunki bunaqa darajaga tayyor emassiz. Keyin menga hayron qoldirgan anu. Ular ham bizlarni oshimizni yeyishga tayyor emas, masalan. Qaz-qartalarni solib bering, dalinasi ko'tarilib tashlaveradi o'zini. Hayron qolsa kerak biz ikkisi ular ham, ha? Menimcha. Shundoq suv ichib baklashkasini latokka bitta otganingizda tomi ketib qolsa kerak. Chunki men o'sha musor ko'tarib yurgan paytimda-chi, ana ko'tarib yuribsiz, yomon tashlab yuborgingiz keladi ko'chaga, chunki qo'lingizda yuribdi-da. Mana shu narsa rostdan ham shira, tam nimadir ko'tarib yurgingiz kelmaydi. Qaraysiz, ana atrofingizda-chi odamlar sizni nazorat qilishayotganini ham sezasiz-da. Xos tashlasam, mashinada hamma qarab qoladi, qo'rqasiz-da baribir. Keyin masalan, o'tda hattoki ko'chada chekish ham mumkin emas. Ya'ni chekaman desangiz, alohida tam ana bizga o'xshab dorixona hamma yerda joylashgan kabi unaqa chekadigan joylar ko'p emas. Bir necha kilometr uzoqlikda bir-biridan-da. O'sha yoqqa hamma to'planib olib, elektron sigaret bo'ladimi, oddiy sigaret bo'ladimi, o'shda chekishingiz kerak-da. Agarda ko'chada cheksangiz, darrov shtraf. Singapurda ham shunaqa. Даже ko'rdim mana Shibuya rayonida, ana o'shani aylanadigan joyda Tokioda chorraqa bor joy. O'tda endi yo'q-da, chekadigan joylar, lekin baribir butun xalq ideal bo'la olmaydi. Baribir o'tda ham xuliganlar bor, anaqa bo'ysunmaydigan odamlar bor. O'tda mana yoshlar asosan takoy o'tda ham yoshlar ham g'irt anime-da hammasi. Ana kinolarda anaqa mafiya haqida kinolar ko'rganingizda takoy g'alati kiyim olgan, anime kiyim olgan bolalar realno shunaqa. Ko'pirtirishsiz. O'shnaqa kiyinib yurishadi, o'shnaqalar Shibuyani anaqa takoy qoraroq anaqa ugllarda, burchaklarda turib olib, takoy qanaqa ana ko'rishadi, kimdir bitta odam chekyaptimi? Bo'ldi, o'sha yoqqa to'planib, hammamiz chekib olamiz, keyin tarqalamiz deyshadi. Bitta joyga to'planishadi, chekib olishadi, hamma chekib olib tarqalib ketishadi. Bor shunaqasi. Keyin anaqa madaniyat haqida agar gapiradigan bo'lsak, mana boshqa davlatlarda yo'q bo'lgan bir narsasi bor. Ularni estradasida prям virtual xonandalar bo'lar ekan. Mana virtual tashqi ko'rinishini yasashgan, uni ashulalar bo'lar ekan, u albomlar chiqarar ekan, u konsertlar qo'yar ekan, lekin o'zi yo'q. Uni tomoshabinlar ham hammasi biladi yo'qligini. Demak, konsertiga borganda ham katta monitorda bundoq bir gologramma bo'lib chiqar ekanda, ashula aytar ekanda, odamlar maza qilib eshitar ekan. Men mana shu narsadan qo'rqaman. Bu endi yangi reallik kelyapkan. Bu narsa bizga endi mana yangi reallik sifatida kelayotgandir, chunki mana hozir AI hisobidan tingir siz ham ashula yozib beryapti. Ularda bu narsa уже 20 yildan beri bor-da, kamida. Ham konsertlar berishar ekanda. Virtual xonada. Men mana shu narsadan rost qo'rqaman, chunki endi ishimiz shu, blogerlik. Siz raqobatchi sifatida qo'rqasizmi? Yo unga qarang, siz u ideal holatga kelguncha siz hozirgi qilayotgan ishingizni qilmayotgan bo'lishingiz mumkin. Baribir 5-6 yil kerak bunga. 5-6 yil ham, shu 5-6 yil bo'lsa, уже tим более qo'rqaman-da, chunki 5-6 yil mobaynida hali endi ishimni davom ettirmoqchi edim. Eng qizig'i 5-6 yilda men anu eng ideal holatga chiqishini nazarda tutyapman. Hozir bor mana, lekin mana bundoq ko'rib tursangiz, siz defektlarni sezasiz-da. Sezasiz baribir. 5-6 yilda sezmaydigan darajaga olib chiqadi-da. Sezmaydigan darajaga olib chiqadi. Mayli, uzoqroq bo'lsin, mayli. Cha bo'lmasa anaqa ustachilikni o'rganib qo'yish kerak o'zi, slesarlikni. Hunarmandchilikni, o'lmaydigan ishlar hech qachon. O'zi shuni aytishyaptiki, masalan, ko'pchilik tortishyapganlar, mana oldin ham har xil sanoat inqilobi bo'lgan, har bir yangilikda odamlar jismoniy kuch bilan ishlatiladigan yangi narsaga o'tib borishgan. Masalan, elektr toki ishlab chiqarilganda, elektr tokiga o'tishgan. Keyin misol uchun mana sun'iy intellekt shulardan keskin farq qilar ekanda. Siz deyarli yo'q narsaga, siz kerak emas bo'lib qolasiz. Mana har qanday o'sha nima deydi u narsani, har bir davrda
keskin olamshumul yangilik, o'zi hamma narsani o'zgartirib yuboradigan yangiliklar bo'lganida, siz hamma odamlar boshqa kasbdan boshqa kasbga o'tishgan va baribir ham ularning kuchi kerak bo'lgan. Mana sun'iy intellekt endi kerak bo'lmas ekanda. Ya'ni sun'iy intellektga siz o'tishingiz kerak emas. U o'zi qiladi. Rahmat senga deydi. Bo'ldi. Men bu yog'iga o'zim deydi-da. O'shaning uchun ham shunaqa qo'rquvlar bor hozir. Endi sun'iy intellekt haqida hozir chuqurlashadigan bo'lsak, bu Uni keyingi sonimizga olib qo'yamiz. Keyingi sonimizga olib qo'yamiz. Rostdan juda katta narsa, xuddi mana dunyo ikkiga bo'linadi. Mana do internet epoxa va internet paydo bo'lgandan keyingi epoxa. Mana shu sun'iy intellektdan shunaqa bir katta epoxa bu. Shunaqa. Biz oxirigacha anglamadik. Bir yaxshi suhbat qilishimiz kerak unga. Ha, hali oxirigacha anglamadik, anglasak bir gap bo'lar. Anaqa yaponiyatlarni endi minus tarafi ham baribir bor. Masalan, baribir ular ozgina natsist ekanligini sezdim men. Masalan, u yerda mana milliy anaqasi bor. Mazza qiladigan joyi haligi горячий источник, issiq. Issiq nima источник nima bo'lardi? Chashma yo'q. Ish qilib оздоровительный sog'lomlashtiradigan issiq basseynda o'tirasiz. Buloq. И u narsa shunaqa mashhurki, dastlabki har bir otelda o'zniki bor-da. Ayol uchun alohida, erkaklar uchun alohida har doim общий bo'lmaydi hech qachon. Nega? Chunki o'tda siz yalang'och yurgan majbursiz. Fariz bilan birinchi kun kelganimizda, mana o'sha горячий источник bor ekan. Kiramiz. Ha, ketdi deydi. Ras kirdik, rastivalkada ras yechimomiz, ras qarasak, hamma erkaklar prям yalang'och kirib ketishyapti-da. Deydi, mayli biz haftada kirsak ishdan qilmasdi. Endi kiramiz desa, shundoq katta qilib yozib turibdi. Kiyimda mumkin emas deb. Voy deydi. Keyin qarasam, bunda kichkina chochuv berib qo'yishar ekan. To'sib olasiz oldingiz. To'sib olish uchun. Endi nima qilamiz endi? To'sib oldik endi. Anaqa kiryapmiz-da, bizga yana hamma bundoq qarab turibdi-da, kim ekanlar deb, kim ekan bular deb. Anaqa kirdik, boshda bundoq cho'milasiz, anaqa bundoq qator bundoq kabinkalar bo'ladi-da. Devor bilan to'silgan hammasi. Bundoq kichkina stulchikka o'tirasiz-da, anaqa dush bilan hamma yo'g'izni yuvib, chayqalab, keyin уже общий zalga o'tasiz. Unda hamma mana shunaqa katta basseynlar, qaynoq suv, ichiga o'tirasiz. Lekin o'tirgan paytingizda birinchidan ovoz chiqarish mumkin emas. Ikkinchidan mana o'tirgan paytimizda sezdiki, qari yaponiylar bo'lsa, mana o'tirimiz bemalol yonimizdan o'tib ketishi mumkin. Chiqib ketmoqchi-da basseyndan. Basseyndan bundoq turgan, chiqib ketmoqchi, bemalol yonimizdan o'tib ketishi mumkin. Farizga qarab, ketdi aytibdi-da. Bizda 2-3 marta shunaqa bo'ldi. Ya'ni biz xuddiki ularni g'ashiga tegayotganmiz-da. Shunaqa hissiyot bo'lgan. G'ash kelgan o'shda. Yoqmayapmiz. Lekin qanaqa ekan? Rostdan shunaqami yo просто muomalasi shunaqa ekan ularning? Men o'ylayman, rostdan g'ash tegsa kerak. O'zi ular shunaqa davlat-ku, shunaqa yopiq, o'z bilan o'zi ovora, balki keyin biz ularni shu muvozanatini buzamiz-ku, ularda mana shu garmoniya bor, to'g'rimi? Jamiyatda muvozanat bor, ya'ni hech kimga xalaqit qilmaydi, hamma qoidalarni biladi, mana shu yagona organizm sifatida yashashadi. Abza bo'lsa tashqaridan kelgan bakteriyamiz. O'tda haligi o'zimiz ham bunaqa boshqacha tutib, odamlarni syomka qilib, haligi metroda gaplashib ketib, Bizda juda o'zi nima emas, baland ovozda gapiradigan millat. Bizda ko'pincha Belarusga borib kino olish nimada hozir yo'lga tushganda, Ikkinchi jahon urushi bilan bog'liq bo'lgan kinolarni deyarli hammasi Belarusda olinadi, chunki u yerda formalar ham, qurollar ham, tanklar ham, o'rmonlar ham zo'r qolganda, so'nggi qilsa bo'ladigan bo'lib qolgan. Bizani komanda borib prosta gaplashsa, belaruslar qo'rqib ketar ekanda. Ani kelib, nima bo'ldi, nima urishyapti? Nima bo'ldi o'zi? Yordam beraylikmi desa, bizangilar qarab, yo'q, biz urushmayapmiz, biz prosta gaplashyapmiz deyilganda. Qattiq gapiramiz lekin, to'g'ri. Biz baland ovozda juda qattiq emotsionalni gapirar ekanmiz. Shunaqa. Xitoylar ham shunaqa. Xitoylar ham juda ham baland. Mana masalan, ko'plar hamma bu narsani biladi, Xitoylarni yaponlar bilan adashtiradi. Masalan, agar bundoq ko'rsa, bilolmaysan. Kim yapon, kim Xitoy aytolmaydi, lekin bu
umuman har xil anaqa madaniyatli, umuman har xil odamlar. Siz farqla olaysizmi? Men farqla olaman. Chunki endi yashaganman, xuddi mana tojiklarni o'zbeklardan farq qila olaysizmi? Men ham shunaqa narsa. Ani sezish kerak. Endi bir xil xato qilib qo'yish mumkin, lekin ko'pincha holatlarda ajrata olaman. O'zini tutishi bo'yicha umuman super har xil odamlar, super farq qiladi, chunki Xitoylar qaytangi mana ovqat yeb o'tirganda rosa baland gaplashadi, bir-biri bilan gaplashayotganda baqirib gaplashadi, ovqat yeyotganda har doim mana masalan ko'rganman, takoy oddiyroq restoran bo'lsa, har bir stol oldida chelak bor. U chelak nega kerak? Ani stolga yegan narsasini tashlab yubormaslik uchun. Sразу chelakga tashasin deb qo'yib qo'yishadi. Keyin masalan Xitoylarda bor narsa, g'alati, lekin bor narsa, ular kichkina bolalarni shunchalik qadrlaydiki, agarda ko'chani o'zida qilaman deb qolsa, davay deydi, shundan metroni o'zida ishtonni yechib bos bo'lam deydi. Shundan metro juda ham ko'plab videolar bor. Shundan metroni ichida bosib o'radi masalan. O'zim ham ko'rganman, tanishlarim ham ko'rgan bu narsani. Juda ham har xil. Lekin Xitoyliklar Yaponlarni rosa yomon ko'rar ekan. Endi bu narsa tarixan qolgan, urush bo'lgan, u yoq bu yoq. Nimaga aytmoqchi bo'lganim, endi hozir vaqt o'tib, bu narsalar sal o'tib ketgan deb o'ylardim. Yaqinda ko'p ham bo'lmadi, bir 2-3 kun oldin bitta Xitoyning kinosini ko'rdim-da, "Время убийц" degan kino. Прямо ani kitayskiy blokbaster, Gollivudskiy nima bo'yicha qilingan toza blokbaster kino ekan. Voqea Shanxayda bo'ladi. Shanxayni shu yaponlarga bo'ldi bizga bo'ysunasan deganda, endi Shanxay eskidan ular vashcha yani peshmat bo'lgan-ku, Pekinga ham mensimagan-ku, ularni o'zini alohida dunyosi, o'zini prestupniy gruppirovkalari, o'zini kerak bo'lsa armiyasigacha bo'lganda, o'sha yerda ularni mensimaydi, san yaponец Pekinni bosib olgan bo'lsang, o'zingga farqi yo'q, Shanxay bu boshqa degandek narsa chiqadi-da. Nimani aytmoqchi bo'lganim, endi to'g'ri men tarjimada ko'rdim, ruschada bilmayman originalda qanaqaligini, lekin menimcha originalda ham shunaqa bo'lsa kerak. Mana hozir biz Ikkinchi jahon urushi haqida kinoni ko'rsak, nemislarni o'ldiramiz, nemislarni bir narsa qilamiz deyilmaydi. Fashistlarni o'ldiramiz, fashistlar bostirib keldi, fashistlar deb aytiladi-ku. O'tda tekst yaponlarni qarochi biz qirib olishimiz kerak, o'ldirib olishimiz kerak. Sen bize bilanmisan, agar yaponlarni o'ldirish kerak bo'lsa, men sizlar bilanman deyapti-da. Prям yaponец deb gapiryapti-da. Bu nima deydi, bir qanaqadir kichkina kinochi emas-da, bu prям blockbuster kino-da. Butun Xitoy bo'yicha qo'yilgan zo'r blockbuster kino-da. Aytmoqchi bo'lganim, yaponlarga bo'lgan munosabati ularni hali ham assalomu alaykum, yaxshimisizlar ekan-da. Anunda siz aytdingiz-ku, Xitoyliklar baqir-chaqir o'zimni hozir o'ylab qarasam gapirayotganingizdan, sayohatlarga, boshqa davlatlarga borsangizam, Xitoylik turistlar ko'p juda ham. Umuman ularga farqi yo'q, haqiqatdan ham qiy-chuv qilib yurishadi. Umuman anaqa qilishmaydi. Yaponlar lekin jim yuradi-yu, chetga borganda ham. Keyin boyagi fikringiz ham ozgina narsizlik menimcha ularda ham bor haqiqatdan yaponlarda. Masalan, migratsion tizimi ham boshqacha-da. Hozir mana ko'p Yevropa fuqarolik vashi bermaydi-yu ular. Umuman bermaydi. 99% qo'yinsa ekan fuqarolarni. Yevropa davlatlarida, masalan, uchun Fransiyaga men borganimizda, men Parijga birinchi marta borganimda, unda vagonga tushganimda Parijni ko'rmaganman. Hammasi qora tanlilar bo'lganda. Endi qora tanli desa normalmi? Menimcha mumkin. Nerdan boshlanadigan ishlar? Juda ko'p edi-da. Yaponiyada unaqa ko'rmaysizda, unaqa ko'rmaysiz. Ular sig'dirib kiritmaydi hamda. Eng qizig'i Yaponiyada hatto speed ham bo'lmagan ekan. Mana speed butun dunyoda bo'lgan-ku, Yaponiyada bo'lmagan ekan. Chunki o'sha paytda birinchidan o'zi chet elliklar kirish qiyin bo'lgan, ikkinchidan o'sha speed epidemiyasi boshlangan paytda qon topshirib kiradigan qilib qo'ygan ekan. Qoningizni topshirasiz vichka, keyin shundan keyin kirish mumkin qilib qo'ygan ekan. Endi 90-yillarda bir yaxshigina epidemiya bo'ldi-ku butun dunyoda. 20-asr vabosi deb chiqib kelardi. Esimda bor kichkinaligimda. Yo'q, bo'lmagan ekan. Keyin o'sha Ashraf aka bitta narsani aytib bergandilar, eng yomon taraflardan bitta. Men so'rab yurdim, "Xo'p, minus taraflari ham bormi bularni?" deganda, misol uchun bizada baribir oila qadriyatlari baland deganda, men oldin ham bir podkastda aytgandim. Ularda misol uchun men bilan ishlaydigan yaponga misol uchun 60 yosh deyliga. "San uydagalaring tirikmi?" desam, "Ha" deydi. "Necha yosh?" desa, onam bor faqat deydi. "Necha yosh?" 85 yosh desa, u
qanaqa qaraysan unga? Bilmadim, yarim yildan buyon ko'rganim yo'qdirkanda. Ya'ni o'sha onasi o'zi bilan o'zi amallab nimadir qilyapkan, bu unga hech qanaqa anaqa bildirmaydi-da. Shunaqa taraflari ham bor deganlar-da. Masalan, ancha oila qadriyatlari degradatsiyaga uchragan. Biznikiga nisbatan boshqacharoqda. O'zi masalan keyin shu tizimga ular berilib ketgani, shu yagona organizmga o'xshab yashayotgani ularga ba'zi bir paytlarda qanaqadir mayda muammolarni hal qilgani xalaqit qiladimi deyman. Chunki menda holat bo'lgan o'zim bilan sizlarga hal etib berdim buni. Ko'chada ketyapman. Takoy aylanadigan ko'cha, barli atrofda, men quloqchindaman. Shovqinni шум подавляющий naushnikdaman. Atrofdagilarni eshitmayman umuman. Muzika o'ynayapti. Telegramda gaplashib ketyapman. Telegramda muhim gap chiqib qoldi-da, trotuarda ketyapman. Trotuar mana bunda bitta odam sig'adigan. To'xtab qoldim 2-3 minutga. Muhim gap chiqib qoldi. Gaplashyapman. Yo'limdan qochyapman, chunki bilib turibmanki, mana trotuar bo'lsa ham, menimda yo'l, lekin yo'lda umuman mashina yo'q, hamma aylanib yuribdi. Bemalol odam menimdoq qilib o'tib ketaveradi meni, eschi, cheklab o'tib ketaveradi. 2-3 minutda turibman-da gaplashib, bir payt orqamdan kimdir yelkamga doq qildi. Chaqiryapti-da. Doq orqamga qarasam, bir 3-4 yaponец yig'ilib qopti. Men trotuardan o'tishimni kutib, menimda men cheklab o'tmasdan kutib turishibdi 3-4 minutdan beri yurazammi, yo'qmi deb. Ya'ni bemalol o'tib ketsa bo'ladi. Bemalol. Недовольный bo'lib qarab turibdi hammasi menga. Lekin hech kim tray demaganda, to'g'rimi? Lekin shunaqa ham demagan, to'g'ri. Axiri charchab ketgandan beri birinchi turgan odam noqulay bo'lib ketganda, orqasida odamlar yig'ilib ketganda, o'shanga davay yura qol deganda menga. Atak bemalol muammoni hal qilsa bo'ladi yondan o'tib ketib. Keyin Yaponiyada bitta narsa bor ekan, ular yo'q demas ekan. Ularda yo'q deyish bu hurmatsizlik hisoblanar ekan. Masalan, aka pashanba kuni bir o'tirmaymizmi desa, yo'q, o'rtoq bora olmayman demas ekanda. Men xotinim bilan bir maslahatlashib ko'raychi, mana shunaqa javob berar ekanda. Mana shu xotinim bilan maslahatlashib ko'raychi degani u yo'q ekan. Siz o'zingiz tushunib olishingiz kerak ekan. Keyin qanaqadir hayotingizda fojia yuz bergan bo'lsa, siz uni gapirganda kulib gapirishingiz kerak ekan. Mana bo'ldi, otam o'tib qoldi, onam o'tib qoldi desangiz, sizni ko'rib men ham stressga tushib qolishim mumkin-ku. Shunaqa bo'lmasligi uchun tabassum bilan, mana adamimiz berib qo'ydik deb mana shunaqa tabassum bilan gapirish kerak ekan. Ya'ni boyaga aytgan narsangizni davomidan-da, ular slishkim ular aytgancha mana shunaqa Timur Alixonov jo'natib yuboramiz yoqqa. Odamlar nima deydini yaponchasiga aytsin. Shu bilan yapon jamiyatini o'zgartiramiz. Unaqa ular mana shunaqa stressga berilgani uchunchi shanba, yakshanba yomon ichishadi-da. Shunaqa strashniy ichishadiki, boshqalar ham icha qol deb haligi nima deydi, yomon ko'z bilan qaramaydi-da, tushunadi hamma. Mana masalan juda ham ko'p holatlarda internetda ham ko'rsa bo'ladi, bunaqa rasm o'zim ham ko'rganman. Ko'chada shu shanba, yakshanbadan keyin ko'chada odamlar uxlab qoladi-da, mast bo'lib. Normalniy kostyumlarda tam odamlar anaqa yotgan bo'ladi. Bo'mishmasda, просто mastchilikdan uxlab qolgan bo'ladi-da ko'chada. Odamlar uyg'onganda mana shu bechora o'zini yomon his qilmasin deb atrofida suv qoldirib ketishadi. Suv, keyin o'zi magazinlarda men ko'rdim juda ham ko'p narsa, tushunmadim nimaligini, anaqa kichkina har xil butilkalarda qanaqadir energetikmi, qanaqadir ichimliklar sotishar ekan-da. U оказывается anaqa ekan. Ichishdan oldin, ichishdan keyin ichiladigan antipaxmeliya-da. Antipaxmeliya, boshi og'ritmaydigan, haliga yengil qiladigan narsa ekanda. O'shanaqa narsalarni, suvlarni atrofda to'ldirib qo'yib ketishar ekan odamlar. Mana bechora ichasan keyin, anaqa uyg'onganingdan keyin deb. O'shaning uchun sehrli diyor deydi-ku. Ajoyib. Siz qancha bo'ldi o'tdi? Bir hafta. O'zi bir oycha yashab ko'rsangiz, yana ham qarashlari sal Siz qancha bo'ldingiz o'zingiz? Men ham bir haftacha bo'ldim. Bir hafta bo'ldim. Men ko'proq tushuna olmadim-da. Endi bilasizmi, masalan, bu joyga borsangiz, birinchi hissiyot aldamchi bo'lishi mumkin-da. Masalan, siz xulosa chiqarib qo'yasiz nimadan? Keyin yashashni boshlaganingizda, keyin 2 oy, 3 oy, 4 oy, 5 oy o'tgandan keyin
umuman boshqacha ko'rinishi mumkin sizga. Men Misol uchun niyatim siz bor. yomon ko'rishlari mumkin, misol uchun Bo'lishi siz mumkin. qanaqadir stressga o'zingiz Bo'lishi tushishingiz mumkin. mumkin. Lekin men- Sig'dirmayotganliklarini sezishingiz mumkin, misol uchun. Bor. Men Xitoydan o'sha uchun 1 yil Xitoyda yashadimda, 1 yil yashab tushundim, bo'ldi. Men hech qaysi boshqa davlatda yashamayman. Men O'zbekistonda qolaman deb o'zim uchun qaror qildim. Chunki 1 yil Xitoyda yashab, men shu narsani sezdim. Men botga mansubdor emasman. Men bularning odami emasman. Meni bu istalgan boshqa chet el davlatda jamiyat integratsiya qila olmaysiz. qabul qilishmaydi baribir. Men o'zim ham o'tdachi masalan haqiqiy do'st topa olmaysiz o'zingizga. Rostdan chinakam sizdan ichdan tushunadigan bir do'st topa olmaysiz. Bemalol gaplashib o'tirib, xohlashib o'tirish uchun. Xullas, baribir yolg'izsizda o'tdi. O'shanga men o'shanda tushunganmanki, yo'q, men O'zbekistonda qolaman butun umr deb tushunganman. Yaponiyada yashasam, albatta men shu narsani sezib beraman, lekin 3 oy yashab bergan bo'lardim. 3 oy, endi 3 oy yashab berib, tako oxirigacha hamma narsa bahorda toza havolarda nafaslar olib. Chunki men shu yoshligimdan yaponskiy kinolar, animelar ko'rganman. Takeshi Kitano'ni juda ham yaxshi ko'raman, rejissyorni. Kinolarning estetikalarini juda ham yaxshi ko'raman. Soundtracklarni eshitib yuraman. O'shanga menga estetikasi juda ham yoqadi. Nomer 1 men uchun bu estetika. Hattoki mana hozir xonadon oluvdi, yaqinda remont qilamiz, uni ham japanji qilamiz. Ya'ni meni hozirgi yashayotgan uyimizda ham bunaqa katta eshigim bor, Yaponiyada ko'rgansizlar, bunaqa ochiladigan. Yoniga ochiladi. Такой kletka prozrachniy bo'ladi. Qog'ozli. O'shanaqa eshigim bor. Hozir qurilayotganda ham, yangi uyda ham pul yig'ib bo'lsa ham hamma yog'ini yog'ochli qilmoqchiman. Pol yog'ochli, devorlar shponli yog'ochli qilmoqchiman. O'shanaqa eshiklar. Chunki keyin sotishingizda o'zingizga o'xshagan topishingiz kerak-da. bir yaponskiy sotaramiz dedik. Yo, yaxshilab quring. Ovqatlariga qiynalmadingizmi? Yo'q, men sushini juda ham yaxshi ko'raman. Ramenni juda men o'sha yerda umrimda birinchi marta bu yerda biz ramyon yeymiz. Ya'ni ramen, o'zbekcha. Fabrikadan chiqargan, jingali, haliga shunchaki qaynagan suv bilan anaqa tayyorlanadigan ramyon yeymiz bu yerda. Restoranlarda ramen qilishadi, o'zbekcha u fignya. Hech nima emas u, haqiqiy emas, u lag'mon prosta. Sake ichdingizmi, sake? Sake yo'q, ichmadim. Nega? Chota, ancha kameraga shunaqa deyapti. Anaqa o'taman umrimda birinchi marta haqiqiy ramen yeb ko'rdim-da. Siz shunda ramyon noto'g'rimi? Nima farqi bor ramen bilan ramyonni? Men o'ylaymanki, balki adashayotgan bo'lishim mumkin. По-моему, o'shani tayyor jingali biz o'sha roll tilla bor-ku, по-моему, o'sha ramyon shekilli. Ramyon deyiladi shekilli o'sha. Mana o'sha lag'monga o'xshab alohida texnologiya bilan tayyorlangan anaqa alohida taom Yaponiyaniki o'sha ramen bo'lsa kerak. Yoki kelinglar shunaqa narsa kiritib qo'yamizki, o'shanaqa jingali esa ramyon bo'lsa, o'sha Yaponiyadagisi ramen bo'lsin. Chunki yeb ko'rgandan keyinchi hurmat ham qilganman-da, o'sha ramyon degan tilim ham tortishmagan. Siz ramensiz devordim-da. Men ham yeb ko'rdim, zo'r aka. Siz menga bir yozuvdingiz ham ramyonni yeb ko'ring deb. Ichiran ramen. Yeb ko'rdim, haqiqatan yaxshi O'sha edi. bitta anaqa u setda, ramenlarning seti. Даже anaqa set bo'lishiga qaramay zo'r, neverayatniy. Menga har xil qatta ko'rmasam hamma yerda yeb ko'raverdim. Hamma yerda har xil, oshga o'xshab ham har xilchasi tayyorlashadi. Bir marta очередda turibman-da. O'tda yaxshi restoran bo'lsa, обязательно 20 daqiqa очередda turib berishingiz kerak. Lekin o'tda очередda turish ham azob emas. Masalan, bizda очередda turish azobroq, ozgina. Hozir endi o'rganib qolganmiz, tikka turgan hamma очередga turib olgan, lekin baribir qanaqadir g'alati. Tiqilib turasiz, takoy galim o'tib ketmasin deysiz. O'tda kamta shustri chiqib qoladi. Shuni so'rab chiqay deydigan. O'shani ham taylanib turasiz, hozir baqirib bergani o'sha odamga. Urishga. Bu tachi xotirjam bo'lib turasiz. Mana bunaqa edi. Ramen xona 3-etajda edi. Ungacha faqat zina. Zinada 10 tarafda mana o'zi ikkita odamni maksimum sig'diradigan zina eniga. 10 tarafda hamma bir chekka bo'lib, chiroylikgina bitta pog'onada hammamda o'chirtimda turibdi, bir-biriga tiqilmasdan, siqilmasdan, katta o'chirish bo'lmasa, bemalol turibdi hamma, chap tarafi hamma bo'shatib qo'ygan.
anti tepada yeb olgan odam u ham tezgina yeb oladi, chunki uni odamlar kutib turibdi, u sezib turadi U ham uni. sezadi. Anaqa hurmatni bildirish uchun tezgina yeb oladi, tishini kovlab o'tirmasdan darrov chiqib ketadi. Chiqib ketayotgan paytda chap taraf bo'sh bo'lgani uchun bemalol katta zinadan hech qanaqa muammosi tushib ketadi. Shunaqa qilib xuddi soatga o'xshab chiq qilib qimirlaydi anaqa очередь. Borasiz, u yerda ham ofitsiant sizga shunchaki avtomatda Mamatga bosasiz deydi. Ovqatni ham ofitsiantga aytmaysiz, shunda avtomatda tanlaysiz. Mana bunaqa Shu inglizcha yesa ham bo'ladimi? Ha, inglizcha qilsa bo'ladi. Lekin ko'pchilik ingliz tilini bilmas ekan, a? Bilmaydi. Bilmas ekan ingliz. Bularga ehtiyoj yo'q-da. Xitoyda ham bilmaydi ko'plar ingliz tilini. Ha, Xitoyda ham bilmaydi deyishadi. Mana Xitoy ham, Yaponiya ham baribir yopiq tizimlarda. Xitoyda ham masalan o'zining interneti bor, o'zining YouTube'i bor, o'zining Instagram'i bor, o'zining PM'lari bor-da. Ularga umuman tashqi dunyo kerak emas. Tashqi dunyoni ular sog'adi. O'zi uchun ishlaydi, ular shunchalik ko'pki, infrastrukturasi shunchalik kattaki, tuzilmasi, ularni fikrlashi bo'yicha ular Xitoy tilida gapirsin, biz ingliz tilida emas. Biz ko'proqmiz. Sizlarga kerakroq. O'shanga sizlar Xitoy tilida gaplashinglar, biz ingliz tilida o'rganmaymiz deydi. Ana anekdot bor, hamma xitoylik yig'ilib bir paytda sakrasa dunyo anaqadan chiqib ketadi degan, o'yisdan chiqib ketadi degan. Endi masalan, Yevropada endi tushunarli, endi Yevropada qiynalmaysizda. Yaponiyada biz 3-4 ta anaqaga kirdik, ingliz tili qiyinroq. Ofisiantda gapirmas ekan umuman. Men lekin pesh ketadigan mana yozuv bor-ku ularni, hieroglif-ku, shuni saqlab qolganiga men vashshi hurmatim baland, ularni shuncha yil davomida shu o'zgarib, biz ham mana shu harf qilaylik, mana lotincha harf qo'yaylik demasdan, yo'q. Mana shu qoladimi qoladi deganiga. Xitoy, Koreya ham shu. Xitoy, Koreya ham shu. Yaponiya. Yaponiyada chapdan o'nggacha o'qisa bo'lar ekan, o'ngdan chapga ham o'qisa bo'lar ekan, tepadan pastga ham o'qisa bo'lar ekan, yozganda. Asosan tepadan pastga adashmasam. Adashmasam badiiy adabiyot chapdan o'ngga yozilar ekan, ilmiy adabiyot o'ngdan chapga ko'proq yozilar ekan. Prям majburiy emas-u. Men bu prям klassik eskidan qolgan ekan. Aytgancha mana shu hierogliflarni o'zini anaqa chizish ham, kalligrafiya, u alohida estetika, alohida san'at, alohida nima deydi, kayf beradi sizga. Masalan, bizda shunaqa dars bor-da, kalligrafiya, ya'ni anaqa hierogliflarni chiroyli, to'g'ri yozishi, xattotligiga o'xshagan narsa. Anaqa chizib berishingiz kerak. Har bir hieroglifni ketma-ketlik qoidasi bor. Masalan, bitta hieroglifni bunaqa chiziqchasidan boshlab, keyin bu chiziqdan tugatishingiz mumkin emas. Aynan aniq bir joydan boshlab ketma-ketligi bor. Agarda hattoki o'sha ketma-ketlik bo'yicha ketmasangiz, hieroglifingiz o'xshamay qolishi ham mumkin. Boshqacha chiqib qoladi ozgina. Anaqa uni masalan o'shanaqani kistichkani olib, takoy katta qog'ozda chizib o'tirishadi-ku, u alohida kayf beradi rostdan. Menga ham yoqardi. Darsda shunchaki bundoq sekin. yo'qda, Xitoyda. Sharqshunoslikda ham, Xitoyda ham prosta daftarimda chizib o'tirardim. Alohida takoy chiroyliroq chiqib qoldimi, mazza qilib yorasiz. Masalan, men ruchka anaqa yozsa bo'ladi. Ha, bemalol. Bu men degani. Ya. Vo. Tipa hozir mana tez yozib yubordim-ku. Yozilishini eslab qolganingizdan keyin mana shunaqa chiroyliroq qilib ko'rsatish chiroyliroq qilib yozganingizdan keyin o'zingiz mazza qilib yorasiz-da. Причем har bir hieroglifda ma'nosi ham bor. Ya'ni ularda hierogliflar aslida hayotda bor narsalarni rasm ko'rinishida qaytargan harakat qiladi. Mana masalan, men bu kamerani olib kelib bunda ko'rsatmasangiz, haqli yo'q qoladi. Xudo xohlasa ko'rsatamiz hozir. Kameraga ko'rsatib. Mana men bu men, mana men bu ayol. Nega bu ayol? Chunki bu mana bunaqa o'tirib, lotus pozasida o'tirib, qo'lni mana bunda bolasini ushlab o'tirgan ayolga o'xshaydi. Mana men bu. Bu mana ikkita oyog'i, mana ikkita qo'li, mana bu boshi, mana ko'kragi. Tipa ana yulduzda sazyezdiyalar bo'ladi-yu. Oxiri qanot sazyezdiya bo'ladi-yu, shunga o'xshab ekan. Mana bu masalan kun. Nega kun? Deraza. Deng. Deganimi? Deraza emas, bu anaqa adashmasam botayotgan quyoshni anaqa manzarasi. Mana bu yer, bu yerda endi mana quyosh botyapti. Juda o'xshamayapti. Yo, endi darrov o'xshamaydi. Endi anaqa bu ham osonlashtirilgan, tipa soddalashtirilgan vaqt o'tib, atak bu mana nima deydi,
zamonaviy Xitoy tilida, atak qadimiy Xitoy tili bor, unda chizmalar ancha ko'proq. Ancha o'sha aytilayotgan narsalarga ancha ko'proq o'xshaydi. Keyin Siz Xitoyga borsangiz hozir bemalol gaplashib yuraverasizmi? Yo'q, chunki o'sha 18-17-yilda men Xitoydan ketayotgan paytimda HSK 5 degan ekzamen topshirganman-da. U IELTS 7 atrofida. Xo'p. Tipa teng anaqa bo'yicha. HSK 5 topshirdim. O'sha payt zo'r edim. Istalgan, masalan, administrativ muammoim bormi qanaqadir, tam pochtaga borib nimadir hal qilish kerakmi, bankaga borib gaplashib olarsiz. Bemalol hal qilib gaplashib kelardim. Xitoydan qaytib kelgandan keyin tam keyin zavodlarga borib Xitoy оборудованияni установка qilyapti o'tdi. U оборудование qanaqa ishlashini tushuntirib berish kerak edi kenayimga. O'shani ham tushuntirib berganman-da. Masalan, zo'r edi. O'zim anaqa bir yil yashagandan keyin xohlaysizmi yo'qmi? O'shanaqa edi, lekin o'shandan beri bo'ldi. Ishlatmadingiz. Xitoy tilini umuman ishlatmadim. Yaqinda mana yarim yil oldin Xitoyga borib keldim. BYD bilan birgalikda gaplashyapman, bemalol nimadirlar gaplashyapman, lekin 70% narsa esimda yo'q. Qiynaldim. Men menga mana bunaqa deb tushuntirish edi Xitoyga borganimda. Xitoy nihoyatda katta va nimasi, lahjalari, shevalari nihoyatda bir-biridan farq qiladi. Yo'q. Mana Pekindagi gaplash bilan Shanxaydagi bilan Siyandagilar umuman farq qiladi. O'sha salomlashsa mana so'syodan shoshogacha bo'lar ekanda. Ya'ni qattadir so'syo degani assalomu alaykum degani, qattadir shosho deganida. Shuning uchun juda farq qiladi. Sani Xitoy tili o'qituvching qaysi provinsiyadan ekanligi juda muhim deb hazil qilib aytishdi. Ikkinchi narsa, o'zi gaplashmasa til nima qiladi? Esdan chiqadi. Esdan gaplashib turish kerak. Ularda umuman chiqarib kitob o'qib. Gonkong bilan Makaoga borish uchun alohida viza kerak-da. Gonkong bilan Makaoda kantonskiy bor. Ya'ni kantonskiy til bor. Umuman boshqacha. U xuddiki o'zbek tili bilan tojik tili qanchalik farq qilsa, masalan, men tojik tilini umuman tushunmayman. Vobshka deganda farq. Men tojik tilini vobshe tushunmayman, eshitsam. Ikkita yaqin o'rtog'im tojik tilida bir-biri bilan gaplashadi. Men, bolalar deb raftem deb Farsi, tojik farsiyda endi. Farsi oilada. Boshqa oilada. O'tda ham shunaqa farq bor-da. Masalan, men Xitoy tilini zo'r bilgan paytimda ham kantonskiyni umuman tushunmasdim. Shunchalik katta farq qiladi. Keyin Gonkong o'zi bu Amerikani nimasi bo'lgan-ku. Qaramoqda nima deymiz, shuncha ular umuman boshqacha rivojlangan. O'tda kapitalizm bo'lgan, eskidan san'ati ham boshqacha bo'lgan. Kstati, biza ko'rib katta bo'lgan Xitoy kinolari bor-ku, o'sha Bruce Lee, Jackie Chan, ular hammasi Gonkongning kinosi. John Woo, Wong Kar-wai hammasi Gonkonglik ular. Ularda prям alohida dunyo bo'lganda, xullas, butun Xitoydan farq qiladigan darajada alohida bo'lgan. Asosiy Xitoy, shu Gonkongga tegishli bo'lmagan Xitoy, u ya'ni yashaysiz-ku, qanaqadir sunniy ekanligini baribir his qilasiz, chunki odamlar o'tda shu mana shu rejimni tegdi, bosimda ekanligi seziladi sizga. Ular qanaqadir juda ham introvert, takoy faqat ishlashni biladi, ya'ni faqat o'zining ishini biladi, boshqa narsa bilan qiziqmaydi. Yoki masalan, mana Yaponiyada estetikasi bor-da, masalan, shunchaki ko'chada yurganingizda shu narsani his qilib yurasiz, odamlarning o'zidan seziladi bu narsa, madaniyatdan, kinolardan seziladi bu narsa. Xitoyda juda ham rivojlangan, juda ham kuchli, lekin qanaqadir mashinada u prosta. Qanaqadir mexanizm, ozgina jonsizroq, ozgina. Xitoyni aytasiz. Ha. Yaponiyaga qaraganda. Gonkongda masalan mana Wong Kar-wai rejissyor kinolari bo'yicha kinolardachi Gonkong umuman boshqacha, o'zining vibe bor, qanaqadir tirik hayot, tirik madaniyat, estetika borligi seziladi. Erkinlik chunki. Gonkongda o'zi mana shunaqa erkinlik borligi seziladi. Makaoda shunaqaligi seziladi. Asosiy materikoviy Xitoyda sezmaysiz bu narsani. Juda ham zo'r. Katta, bu xuddiki bitta katta fabrikani ichida yashayotganda his qilasiz o'zingizni. Chunki даже odamlar ham siz bilan gaplashayotganda samimiy emas-da. Sezasiz samimiy emasligini. Yaponiyada baribir boshqacha. Yaponiyada boshqacharoq.
Bo'lishi mumkin. Ha, odamlar endi loyihamiz haqida ham ikki og'iz gapirib ketaylik. Faqat Yaponiya haqida. Xullas, o'rtoqlar, biza shuncha gaplashyapmiz, mana loyiha qildik, yangi 3 ta ham muallif bo'lamiz. Sadi, Sarvar aka Karimov va men, Laziz. Va har bir mavzuyimizda hozircha rejalashtiryapmiz. Turli bir har bir sonimizda turli bir mavzularni olib, shu haqida suhbatlashib boramiz va 3-4 ta sonimizda bir mehmon chaqiramiz. Podkast bo'lib podkast emas, bizlarniki suhbatmi? Nima qilamiz nomini? yoki suhbat deb qoldiraylik, yoki obunachilar bizga bitta lakonichniy такой bittada qisqa bo'ladigan nom o'ylab topib berishsin. Etilganda darrov esda qolsin. Masalan, o'zimiz podkast demoqchi edik, o'zimiz podkast bor ekan. Bor ekan. Masalan, menga ular yoqadi nomi eskitdan o'zi. Chunki zo'r nom, 4 tagina harf. Qanaqa yozilar ekan deb ham o'ylamaysiz, sirazu bilasiz. Ular deganda o'sha hammada qanaqadir tushuncha paydo bo'lganda. Shunga agar bunga ham bir mana shunaqa yaxshi nom topolsak, kommentariyalarda yozib qoldiringlar o'rtoqlar o'zingizlar variantinglarni va eng yaxshi, eng yoqqan variantga Lazika sovg'am bor deyaptilar. Yoki agarda suhbat degan nom sizlarga yoqsa, suhbat deb qoldiramiz. Hozircha esa podkast nomi, kanal nomi vaqtincha. Biz juda ham ko'p maslahatlashdik. Endi 3 ta ijodkor odam bir anaqaga kela olmadik nom bo'yicha. Oxiri sizlardan so'rashga qaror qildik. Agarda imkoningiz bo'lsa, mana shu bizning yangi loyihamizga nom variantlarini bering. Iloji boricha o'zbek tilida bo'lishi kerak. Qandaydir shablonlar yo'q. Bir hazilomizmi yoki sal boshqacharoq bo'lsa ham bo'ladi. Asosiysi xato bilan yoziladigan bo'lish kerak emas. 10 ta harfli bo'lish kerak emas, menimcha. Qancha qisqa? Qisqaroq bo'lishi kerak. 2 ta, 3 ta, 4 ta variantingiz bo'lsa, albatta yozib qoldiring, bizni qo'llab-quvvatlang. Biz hozir o'ylayapmiz loyihamiz haqida, uni rivojlantirish haqida. Har sonda bir yangi mavzular, yangi rubrikalar qo'shib boramiz. Faqat shu sizlarni ham qo'llab-quvvatlashinglar kerak bo'ladi bizga. Format haqida ham bir marta adashib ketmasliginglar uchun har doim uchalovimiz bo'lamiz. Mehmonlarni kamdan kam chaqiramiz, shu 3 ta, 4 ta, 5 ta sonlarni orasida chaqirib turamiz. Atak o'zimizni bir-birimizdan yaxshi tushunamiz. Gurunchik takoy. Atmosfera bir xil, vibe bir xil, o'shanga har safar qanaqadir charchatmaydigan qiziq mavzularni o'rtaga tashlaymiz-da. Mana bugun Yaponiyani qanday suhbat qilgan bo'lsak, mana shunaqa suhbat qilib o'tiramiz o'sha narsani. Shunga agarda sizlarda mana masalan keyin safar dinozavrlar haqida gaplashmoqchimiz masalan. Rostdan, hazil emas. Dinozavrlar haqida gaplashmoqchimiz. Yaxshi mavzu-ku. Qanaqadir mavzular bor bo'lsa, shunaqa qiziq mavzularni sizlar izohlarda tashab turinglar. Zo'r bo'ladi. Variant olamiz. Chunki podkastlar juda ham ko'p, navbatdagi yana bir podkast kerakmi, yo'qmi degan savol ham tug'ilishi mumkin-da. Shuning uchun o'zingizlarning fikringlarni aytsanglar, nima qiziq, qanaqa bo'lishini xohlardinglar, qanaqa mavzudagi suhbatlarni eshitgili kelyapti, o'zi eshitgili kelyaptimi, yo'qmi? Shular haqida yozsanglar, biz ham shundan kelib chiqib bir o'zimizni xulosamizni qilamiz. Ko'zoning qalay, yarashibdimi? Menga. Sizga kamera bormi deyman. Boya boshlanganda 2-3 marta qarab qo'ydim. Ko'zoning yonida Sadiq qanaqadir hazil qilib o'tirgan bo'lishi ham mumkin-da, bizlarni yozib. Montajga qo'shib yuborarsiz, tashlab qolishi mumkin-da keyin faylni. O'shanga sizlarning ham fikringlar juda ham qiziq bo'lardi bizga. Biz keyin qanaqadir rubrika qilsak bo'ladi, kommentariyalarni o'qisak bo'ladi keyingi sonlarda bir 5 minut vaqt ajratib va qanaqa nima deyishyapti biz kommentariyalarni o'qiymiz, shunaqa rubrika qilib qo'yaylik. Rubrika qilib qo'yaylik, zo'r bo'lardi. Yaxshi, ozgina 1-2 qanaqadir yana fikr bo'lsa, aytmasam bo'lmaydi mana shunday degan bo'lsa, aytaylik. Men ozgina nima aytmoqchiman? Yapon madaniyat haqida 2 og'iz gapirmoqchi edim, mabodo. Bo'ldi. Endi shu sizlar endi Yaponiyaga borgan odam sifatida Yaponiyani baribir ichidan ko'rgansizlar. Men butun bir tashqaridan ko'rgan odam sifatida Yapon madaniyatini ham, kinosini ham yaxshi ko'raman demoqchiman. Bitta narsani aytmoqchi edim. Mana Oskar mukofotini hamma biladi-ku. Butun dunyodagi eng mashhur kino nagrada. No bilamiz, Oskar bu AQSh kino akademiyasining yillik sarhisobi. Ya'ni bir yil ichida AQShda olingan kinolar, eng yaxshi aktyor, eng yaxshi ssenariy filmlarni ajratishadi. Va bitta nominatsiya bor, лучший film на зарубежном языке deb to'g'ri nima bo'ladi? Inglizchasiga best film foreign bir narsa nimadir bo'ladi, inglizcha yoraveraman. Eng yaxshi xorijiy film-da, xullas qisqa qilib aytadigan bo'lsak, eng yaxshi xorijiy film. Mana shu nominatsiya o'zi Oskarda bo'lmagan. Oskar 27-28-yillarda paydo bo'lganda 1928. Unaqa nominatsiya bo'lmagan.
Yaponiyada 1950-yilda Akira Kurosawa degan rejissyor Rashomon degan film olgan. Bu filmni Yaponiyani o'zida yaxshi qabul qilishmagan, unchalik tako srednenький o'tgan. Uni keyin Venetsiya festivaliga yuborishgan. Venetsiya festivalida bosh mukofotni olgan u. Olgandan keyin butun dunyoga sharq kinosi ochilgan. Chunki undan oldin o'zi umuman sharqda kino qanaqa, bormi, yo'qmi, nima bo'lyapti, g'arb madaniyati bilmaganda. Shu Yevropa, Amerika o'zi bilan o'zini yog'ida qovurilib yuraverganda. Va Rashomon kinosini ko'rgandan keyin bu kino o'zini vaqti uchun revolyutsion kino bo'lgan. U yerda syujet haqida ikki og'iz gapirsam, bir jinoyat sodir bo'lgan bo'ladi. O'rmonda bir ayolni zo'rlab, uni erini bittasi o'ldirgan bo'ladi. Qaroqchi ayolni zo'rlab, erini o'ldirgan bo'ladi. Va film sud jarayoni, xuddi sud jarayoni ham o'zimizning shu sharqqa nimasiga o'xshash, qozilariga o'xshash, chunki voqea o'rta asrlarda bo'ladi. Hamma bitta shu bo'lgan voqeaga o'zining pozitsiyasidan gapirib beradi. Ya'ni qaroqchi birinchi chiqadi, menda ayb yo'q deydi. Men hozir o'tiruvdim deydi, bir payt ani samuray o'tyapti-da, orqasida xotini deydi, menga qarab ko'zini qisdi deydi, ko'zini suzdi deydi. Men ham nima qilay endi, erkak kishiman deydi. Shundan keyin anu xotiniga qaravadim, eri menga tashladi deydi, erini o'ldirdim, xotinini zo'rladim. O'zi xohlagandi meni deydi. Ki ayol o'zini pozitsiyasidan aytadi, va shu potomstvenniy bokirani berib aytadi, yo'q deydi, men shunday yuzlarimni bekitib kelyaptidim. Yuzlarim bekitib kelyaptidim, haligi noinsof men tarafga qaraganini sezdi, lekin men erim bo'lganligi uchun men nomahramga qaramadim deydi. Keyin u kelib turib meni erimni o'ldirib, meni zo'rladi deydi. Keyin o'lgan erining ruhi bu narsani gapirib beradi. Keyin chetdan ko'rib qolgan bitta nima bo'ladi? Oddiy dehqon o'sha aytib beradi. Ya'ni birinchi marta bitta voqeani 4 ta tochkadan ko'rsatish degan narsa u payt hali kinematografda bo'lganda, Akira Kurosawa birinchi bo'lib shu narsani qilgan. Bu film darhaqiqat buyuk film hisoblanadi. Bu filmni dong'i AQShgacha yetib borganda va AQShda kinoteatrda qo'yilgan bu kino. Nihoyatda AQSh kinematografiga katta ta'sir o'tkazgan bu kino va juda ko'p rejissyorlar, masalan, Jorj Lukas ham har doim aytadi, Akira Kurosawa meni ustozim deydi. Men o'zimni kinoyimni deydi, Akira Kurosawani kinolaridan ko'rib Звездный войнani qilganman deydi. O'shandan keyin Kino akademiya to'xta, bu hech kim zo'r kino bo'pti, bunga biz priz berishimiz kerak deydi. Yo'q unaqa prizsi, unda yangi nominatsiya o'ylab topamiz deyishadi. U payt nominatsiya emas, nima deydi, ana boshqa odamlar bo'lmagan, faqatgina mana bu yil Amerika anaqasida prokatida qo'yilgan eng yaxshi xorijiy film deb turib Rasyomonga birinchi Oskarni berishgan bo'ladi. Keyin o'shandan keyin keyingi yillarda o'sha bu muntazam ravishda лучший зарубежный film degan nominatsiya paydo bo'lgan. Shuning uchun mabodo agar yapon kinosi haqida gapiradigan bo'lsak, birinchisi bu, конечно, eng katta masteri bu Akira Kurosawa. U Sem Samurayevni olgan, Shekspir asari asosida Ran degan kinosi bor. Ishonasizlarmi, ko'zi ko'r bo'lib qolgan, qariganda olgan, ko'r ko'zi bilan olgan shu kinoni. Lekin u ham yorib olgan kinoni, unga ham Oskar olgan. Hozir mana bugungi kunda uni bir qancha kinolarni remake qilishyapti. Masalan, Spike Lee ikkita kinosini remake qildi. Mana yaqinda Denzel Washington o'ynagan kino chiqdi, anaqa Rayad degan kinosini remake-ini qildi. Aytmoqchi bo'lganim, nihoyatda katta, kuchli, prям ulkan masterda. Kinosi haqida gapiradigan bo'lsak. Adabiyotda ham xuddi shunaqa. Mana adabiyot sohasidagi baribir eng nufuzli mukofot Nobel mukofoti, adabiyot sohasida, ilm fanda ham, adabiyotda ham. Yaponiyadan 3 ta adib Nobel mukofotini olganda, Osiyoda menimcha hech qaysi bir davlatda 3 ta adib olmaganda. Bu Yasunari Kawabata olgan 60-yillarda, 94-yilda adashmasam Kenzaburo Oe degan yozuvchi olgan va yaqinda bir necha yil oldin ana Ishiguro bir narsa degan millati yapon, lekin o'zi britaniyalik yozuvchi, u ham Oskar mukofoti, Nobel mukofotini oldi adabiyot bo'yicha. Aytmoqchi bo'lganim, mana adabiyoti ham kuchli-da, baribir shu qanaqadir alohida yashaganning hisobidanmi, boshqasidanmi, juda ham bir madaniyati ham, adabiyoti ham ajoyibda. Juda rostdan boshqa olam. Boshqa olam. Men o'ylayman, shu mana Yaponiyada yurgan paytimda mana mayli mafiyasini inobatga olmaylik, yakuza boshqa narsalarni inobatga olmaylik. Yakuza ham bir olam, uni ham mana gaplashmadik. Uni ham gaplashmadik. Bir olam u ham, anaqa men o'ylaymanki, agarda shu o'tda yashab yurgan tam yoshlar, tam yosh kattalar ham ish ko'p bo'lishiga qaramasdan, shu stressda yashashiga qaramasdan, ular men o'ylaymanki, qanaqadir dastlabki mexanizm sifatida
tinchlik sifatida ideal holatga yetib borgan jamiyatda yashashadi. Ya'ni shunchalik o'zini anglab bo'lgan va boshqalarni o'ylaydigan jamiyatki, u yerda yashaganingizda siz shu baribir faqat bu dunyoda bitta o'zingiz emas, shu jamiyat siz orqangizda turganini ham his qilasiz baribir. Har bir odam bir-biri haqida o'ylayotganini his qilasiz. Masalan, shunchaki musor tashamayotgani, masalan, maktablarda nega o'quvchilar albatta o'sha maktab tozalashadi darsdan keyin ularni majbur qilishgan uchun emas. Kстати, maktabda o'quvchilar farrosh bo'lmaydi. Farrosh bo'lmas ekan. U ekonomiya emas, u yoshlarni majbur qilish emas, ular shunchaki Bolalar mehnati emas. Ha, bolalar mehnati emas, ular shunchaki ulardan keyin bo'ladigan odamlarni va o'zi o'tirgan shu vaqt o'tkazganini hurmat qilib, tipa shunaqa tozalab qo'yishar ekan. Mayda narsalargacha ham qanaqadir efemer holatda havoda seziladigan hamma narsaga hurmat seziladi. Xullas, narsalarga ham, odamlarga ham, anaqa joylarga ham, xullas hamma narsaga. Va men o'ylaymanki, nimadir agarda men o'ylaymanki, istalgan xalq agarda ko'proq vaqt tinchlikda yashasa, to'qchilikda yashasa, shunaqa narsaga bir kun yetib borsa kerak. Agarda uzoq vaqt mobaynida to'qchilikda, tinchlikda yashasa. Ha, istalganimi? Endi yaponlarda bilmadim. Yaponiyada baribir shu atom bombasidan keyin bo'lganda bu narsa, chunki atom bombasi tushishidan oldin Yaponiya juda militaristik davlat bo'lgan. Juda urushqoq davlat bo'lgan. Ana nima deydi, va juda vahshiy bo'lgan. Vayenniylari boshqalarni o'sha Syogun serialini ko'rgan bo'lsanglar, agar shu narsani ko'rsatgan-ku, shu bularning hayotida katta shu stress sodir bo'lganda, fojiadan keyin bular o'zgargan. O'sha birlashgan o'sha atrofida. Shu menimcha mana shu fojiani kutmanglar, hozirdan birlashinglar demoqchi edim. Bo'lgan. Men aytmoqchimanki, mana Maslow piramidasi degan narsa bor. Agarda to'qchilikda, shu borchilikda uzoqroq vaqt yashasangiz, shu Maslow piramidasi bo'yicha qimirlaverasiz. Tepasiga chiqasiz. Masalan, pulingiz bor, keyin уже samoaktualizatsiya bo'lish kerak. Ya'ni odamlarga foydasi tegayotganini sezgingiz keladi. Odamlar sizni hurmat qilayotganini sezgingiz keladi va balki bo'lishi mumkinki, agarda shu uzoq vaqt mobaynida qaysidir davlat to'qchilikda yashaversa, balki shunaqa bo'ladiki, ular sekin-sekin shu mayli, hamma narsamiz bor, endi sal boshqalarga foyda keltiraylik, bizani hurmat qilishsin, boshqalarni hurmat qilaylik degan fikrga balki kelar. Lekin shu bir paytning o'zida bor davlatlar anchadan beri to'q yashayapti. Lekin ular negadir unaqa metamorfoza bo'layotgani yo'q. Shuning uchun, men uchun to'g'risini aytsam, butun umrga bir sir bo'lib ketsa kerak, topishmoq bo'lsa kerak, jamiyatda nima, qanaqa ingredient bo'lish kerakki, ular mana shunaqa bir-birini o'ylaydigan, ahil, qanaqadir jamiyatga aylanishi uchun. Futbolga kelganda ham turib tegini tozalab ketdi-yu, yaponiylar esinglardami? Menda o'shani hamma gapiruvdi, lekin keyin hamma narsani paketlarga solib yig'ishtirib chiqib ketdi. O'zi futbol eng nimasi chiqaradigan joy. Deb baqirasiz, boshqa qilasiz, prям o'sha o'zi futbol ham men bilasiz futbol nimadan paydo bo'lgan deb o'ylayman. Mana erkaklar qadim zamondan bir-birini o'ldirish bilan shug'ullangan-ku. Shu yovvoyi paytidan kelgan, bir-birini so'ygan, o'ldirgan-ku. Keyinchalik endi bir-birini o'ldirish apasniyligi va joniga tegib ketganligini hisobini keyin shuni qanaqadir bir o'yin holatiga ko'chiramiz deyishgandi. Shuning uchun 11 ta erkak chiqib, ikkitasi uyi qorovullaydi, 10 tasi bir-birini nima qiladi-da. Ana qisman angliskiy futbolni ko'rsangiz, prям bir-birini zo'r tepadi-da, ular prям jangda, xuddi 90 minut siz urushga ketgandek bir narsani tomosha qilasiz. Mana shu narsaga baribir ehtiyoj bor-da. Menda o'sha oldin ham bir qayerda aytib berdim. Men endi yana o'sha Yaponiyada o'zi juda ko'p voqealar bo'lmadi. Endi biz ish bilan borgandik. O'sha nima uchun yana bir borish kerak deb o'ylayapman. Bir oycha yashab ko'rsangiz, yaxshiroq tushunsak kerak deb o'ylayapman. Chunki menda ham ko'p anaqa bo'lgani yo'qda. O'sha qaytayotganimda aeroportda duty free'dan anaqa oldimda. Butulka oldimda, katta butulka oldim.
Ha, saka oldimda. Aytavering. Xijolat bo'lib gapirishim qara. Ayya, ko'radigan odam tushunsa kerak. Oldimda bir mahal boyagi ana sotuvchi yapon shu nimadirlarni tushuntiryapti-da menga. Issiq ichish kerak demoqchi bo'lgan. U bilasizmi, Yo'q, to'pli ichilar. Ha, uni bilardim, lekin saka haqida gapirmayapti. Просто nimadirlarni tushunolmayapman yoki u ingliz tilida juda murakkab gapiryapti. Mening ingliz tilim yomon. Tushunolmayapmiz bir keyin she'rga keldi. She'rga bilan tushuntirishni boshladi. Men aytdim, tushunmayapman sizlarni dedim-da. Nima xohlaysizlar bilolmayapman dedim. Keyin shundoq anaqa qildi-da, yo'q qarashdi-da, pastdan mana shundoq anaqani oldi. Papkani oldi. Varolashib, varoladi. Endi men pasportimni anaqani topdi. Aytmoqchi bo'lgan gapini rus tilidagisini topdi. U men pasportimni ko'rdi, Toshkent endi bilsa kerak, O'zbekistonlik rus tilini bilsa kerak endi ko'p anaqa uchganlar anaqa qilib. Shuni aylantirdi, topib qo'ydi. Shuni qarasam, agar sen tranzit bilan uchayotgan bo'lsang va oralig'i ko'proq bo'lsa, 4-5 soat aeroportga chiqadigan bo'lsang, o'sha joyda mana bu butilgan qolib ketadi, kiritmaydi, pulingni kuyib qolishi mumkin. Siz o'ylayotgan ekan. Men o'ylayotgan ekan-da. Agar to'g'ridan to'g'ri uchsang, anaqa deyapgan ekan-da. Rahmat senga dedim. Men to'g'ridan-to'g'ri uchaman dedim. Otangga rahmat. Rahmat desam endi ikkalasi ham bir 10 minut kechirim so'ratdi Kechirib oldingizmi? Kechirib oldim keyin. O'shan keyin ba'zan o'tirib o'yladim-da, hozir qara, nima unga foyda edi shu, misolicha. Sotganda o'g'irlab ishingni qilib o'tir. Kedirmayman, o'zini qiynadi, xijolat bo'ldi, keyin qancha kechirim so'radi-da mendan. Shu davlat haqida sizda yomon taassurot qolmasin deyapti. Shu voy mana shuni qolib ketdi emasdi, shuni uyga olib kelib maza qilib xursand bo'lib o'rtoqlar bilan bo'lishib ichsin. Yoki ogohlantirganini o'zini gapirib berayotganim ham qancha joyda masalan qanaqa anaqada shunoq qilib shakllanganmi deyman-da hamma narsa. Yaponiyada haqidagi fikrlar. Biz bormagan bo'lsak ham yaxshi fikrda bo'lganmiz oldin ham, to'g'rimi? Ko'rmagan bo'lsak ham. Shunaqa, menimcha ancha suhbatlashib qo'ydik. Bugungi sonni yopsak bo'ladi. Birinchi sonimiz qo'llab-quvvatlaysizlar. Xudo xolasa bundan buyog'iga yana ham Zo'r ketsa, zo'r olib boramiz biz. Zo'r olib boramiz. Niyatlarimiz katta hali. Qiziqarli qilib borishga. Bu yog'i sizlar qo'llab turasizlar. Men maza qildim. Maza qildim, mana maza qildim. Sarora ketganlarda syomkaga ketayotganingizda stress bo'lmasa-da, haligi, bola bilan maza qilib gaplashib o'tiraman. Xursand bo'lib boldingiz. Men mana shunaqa keldim, mana shunaqa gaplashib. O'shanga biz keyingi sonlarda masalan qurt qumursqalar, yer, tuproqshunosligi haqida ham gaplashib qolishimiz mumkin. Keyingi sonda dinozavrlar haqida gaplashaylikmi yoki o'zga sayyoraliklarmi masalan? Bu ham bo'lishi mumkin. Masalan, men Bigfootga ishonaman. Stejni человек bor-ku. Ana shunchaki uni hali fan aniqlamagan hayvon bo'lsa kerak deb hisoblayman. Hozir Bigfoot haqida gaplashishimiz mumkin. Bo'ladi. Butun son. Bo'l. Mavzular har xil bo'ladi. O'sha koinot, dinozavr, gaming ham bo'lib qolar, bo'ladi. Kino. Hamma. Yaponiya haqida qancha gapirsa bo'lardi. Masalan, Hokku degan she'ri bor ularning 3 qatorli. Hech qayerda dunyoda yo'q, bitta Yaponiyada bor. Yapon 3 ta qator bo'ladi. O'zi 4 ta bo'ladi. Ularda Hokku degani bor, 3 qator bo'ladi-da. Lekin shunaqa ma'no bo'ladi uning ichida-da. Bundoq qilib, deysiz-da. Teatr haqida qancha gapirsa bo'lardi. Chunki Kabuki degan teatr bor, No degan teatr bor. Mana teatrning o'zi bir 4-5 xil varianti bor-da. O'zicha bitta muhim narsani aytish esimdan chiqibdi. Men Sigma podkastga Sherzod akani chaqiruvdim. Ular tarixchi, Yaponiyada spetsializatsiyalari Yaponiyada. Juda ham yaxshi biladilar hamma shu Yaponiya madaniyatini. Bitta narsani aytib berib, men shokka tushirganlar. Mana bizda chess samuraya degan narsa bor-ku, samurayning g'ururi degan narsa bor. Kinoda ko'rganmiz ularda. Kodeks samuray. Kodeksi bo'ladi, kodeks samuray bor. Anaqa shunaqa harakiri qilib yuborishadi agar yutqizayotgan bo'lsa. Xullas qanaqadir prinsiplar, katta qattiq prinsiplarga ega odamlar, to'g'rimi? O'sha kodeks samurayini shunchaki o'ylab topishgan ekan. Samuraylar уже qirilib ketgan paytda. U anaqa haligi popularizatsiya qilish uchun
Молодцы, zато qildik-ku. Ha. Zато biz lekin haqiqiy narsa emas ekanda. Unaqa biz kodeks samuraya bilan yashagan haligi put samuraya bushido deb yurgan odamlar bo'lgan degan narsam sochilib ketdi-da, shunda. Lekin baribir. Men ana Santa Clausni Coca-Cola o'ylab topganini bilganimda miyam portlab ketdi. Mana shu Santa Clausni kiyimi bor-ku, qizil oq. Coca-Cola o'ylab topgan ekan o'zining rangida. Причем anaqa bir maxluqqa obrazini olishgan. U Santa Claus aslida qanaqadir maxluqroq, qanaqadir gnom, Qanaqadir gnom sifat bir narsa ujastiklardan olingan qanaqadir. Ha, bir narsa ekanda, ish qilib, именно mana shunaqa такой fahmoq do'dacha soqollari bor, dobri nimaga qizil kiyimda. Men har doim o'ylardim-da, "Bilay Coca-Colaning rangi qizildi, Santa Claus ham kiyimi qizil, yomon zo'r tushgan" derdim. U tushmagan ekan, u marketingchilar просто shunaqa qilgan ekan. O'zi qizil issig'i bilan assotsiatsiya qiladi-ku bunaqa olib qarasa. Qizil deganda biz холодный ranglarni tushunamiz. Ko'proq mana masalan sovetskiylarni oladigan bo'lsangiz, Ded Morozni har doim ko'k голубой kiyimda bo'ladi. Qor, muz, to'g'ri. Qizil har doim issiqlik bilan bo'ladi. U просто Coca-Colaning rangi ekan, marketinglar o'ylab topgan narsa. Qo'y. Zo'r. Patabek bo'lsa. Ilohim amin. Ishtihoqchilarning sog'lik salomatlik bo'lsin. Podkastimiz, suhbatlarimiz bardavom bo'lsin. Amin Alloh. Rahmat sizlarga. Rahmat. Rahmat. Xo'sh, qalay? Mazza. Yaxshi, zo'r bo'ldi? Zo'r.